Sakkizta qadam bilan qanaqa qilib siz hozirda turgan IELTS ballingizdan +2 ballga chiqishingiz mumkin. Mana shu mavzuda bugun sizlar bilan gaplashamiz. Bu video kimlarga foydali bo'ladi? Birinchi o'rinda speaking jarayonida yodlab olgan so'zlarini erkin qo'llanmaydi, biladi so'zni, biladi tarjimasini, lekin amalda ishlatishga kelganda speakingda miyasi bo'sh bo'lib, o'sha so'zlar xayoliga kelmaydigan insonlarga. Ikkinchisi, mana aynan mana shu muammo bilan aslida hozir aytgan problemam bog'liq. Bu passive vocabularydan qanday qilib active vocabularyga yodlagan so'zlaringizni o'tkazsa bo'ladi. Shu haqida gaplashamiz. Agar bu mavzu sizga aktual bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'rishingiz kerak. Yana bizning oramizda shunaqa talabalar bor, grammatika birinchi o'rin. Grammatikani avval o'ylab olib, keyin uni miyasida tarjima qilib qo'llaydigan odamlar uchun bu video qo'llanma foydali bo'ladi. Speaking part 2 va part 3 qismida gapirish uchun g'oyali yetishmaydiganlar uchun va speaking jarayonida hayajonlanib, o'zini qo'lga ola olmaydiganlar uchun mana shu darslik foydali bo'ladi. Meni tanimaganlar uchun bu kanalda birinchi marta meni ko'rayotganlar uchun o'zimni qisqacha qilib tanishtirib ketsam. Aytgancha, bugun sizlar bilan speaking jarayonida eng ko'p uchraydigan 5 ta xato va unga birgalikda yechimlarni ko'rib chiqamiz. Men kimman? Men to'liq ismim Barnom Ukimova, 17 yillik stajga ega IELTS bo'yicha ekspert ustoz hisoblanaman. Shu kungacha men bu videoni ko'rgunizcha talabalarimiz soni 4000 ga yaqinlashib qolgan bo'ladi. Mendagi o'quvchilarning natijalari odatda mana shu ekranda ko'rishingiz mumkin. 7,5, 7, 8, 8,5 bo'ladi. Kitob o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Uyimda o'zimning shaxsiy bibliotekam bor. 300 ga yaqin kitoblarni o'qib chiqqanman. Agar birorta bir kitobga qiziqib ketadigan bo'lsam, o'sha kitobdan o'zimni anaqa qila olmayman, to'xtata olmayman va 300 varroli kitobni bir kunda o'qib qo'yishim mumkin. Ya'ni juda ham qiziqib ketsam, o'zimni umuman to'xtata olmayman. Undan tashqari o'zim ham kitoblar va writing qilishni boshlaganman. Xudo xolasa, qanaqadir bir international bestseller nomiga ega bo'ladigan kitob yozish bu meni hayotdagi eng katta orzularimdan. O'zbekistonda ingliz tili ustoz va teaching metodlari bo'yicha TED Talks'da, ofitsial TED Talks'da birinchi performance qilgan ustozlardan hisoblanaman. U yerda men IBL degan metod haqida tushuntirganman. Bu narsani ham bemalol YouTube'dan topishingiz mumkin. I was 12 years old. I was called to the school principal's office. Oh my God. I was so scared because my parents were also called in. I couldn't understand the reason why I was called to the school principal's office. But I remember that day as if it was yesterday. As I sat in that dark, sad room, the walls seemed to close in on me. The air was heavy with the weight of impending judgment. It turned out that our geography teacher had lodged a complaint. She complained that I was asking a lot of questions. Okay, but in the world I lived, people would ask questions if they don't understand. But our geography teacher insisted that that was disrupting the class, so that you better understand my shock and the misunderstanding that I had. It is as if for a student at the university not allowing to use ChatGPT. For me, the same applied for if I don't understand, why wouldn't I be allowed to ask questions? As I sat there, I watched how angry the school principal was and how confused and concerned my parents were. As with any personal anecdote and motivational pep talk, all stories have a moral. And what was the moral of my story? Ask questions. So, as you see, I didn't learn my lesson. Undan tashqari YouTube kanalimni anchadan beri kuzatadiganlar bilishadi. Men shaxsiy rivojlanish mavzusiga juda ham qiziqaman. Demak, bu yerda siz nafaqat ingliz tili, balki haqiqiy o'zgarishi boshlanishini kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz o'zgarishni tanlagan bo'lsangiz, unda videoni davom etamiz. Yana bitta muhim announcement. Agar siz bu videoni oxirigacha ko'rsangiz, nafaqat 17 yil davomida qilgan xatolarimdan kelib chiqib topgan yechimlarim sizga IELTS
processda journeyizni 10 baravar adashmagan bo'laman osonlashtirib beradigan tips trickslarni olasiz. Undan tashqari o'zimni IELTS Pro pulli kursimdagi speakingdagi 5,5 balli va 8 balli javoblarni qanaqa qilib farqlasa bo'ladi? Qanaqa kriteriyalarga asoslangan holda talabalarga 5,5 qo'yiladi? Nima qilsa talaba 8 va undan yuqori ball speaking qismidan olsa bo'ladi? Shu mavzularda tayyorlagan darsliklarim bor. Kim agar shu darsliklarni olmoqchi bo'lsa, unda bu darsni oxirigacha ko'rishi kerak. Davom etamiz. Agarda men hozir 17 yil orqaga qaytib qolganimda, sizga aytib beradigan 5 ta xatolarimni qilmagan bo'lardim. Chunki ular rostdan ham band killerlar hisoblanadi. Ingliz tilini o'rganish journeyingizni ancha sekinlashtiradigan omillar bo'lib act qiladi. Va eng muhimi, bugun sizga nima degan savollar emas, balki qanday qilib bu muammolarni bartaraf qilsa bo'ladi. Qanaqa qilib siz ingliz tili darajangizda tez ko'tarishingiz mumkin va IELTS dan o'zingiz istagan ballni olishingiz mumkin. Mana shu narsalar haqida ham gaplashamiz. Bugun mana shu sizga hozir tushuntirib bergan xaritamni sizlar bilan birga ko'rib chiqmoqchiman. Speakingdagi eng ko'p qilinadigan top xatodan boshlaymiz. U top number 1 xato bu o'zim bilan o'zim gaplashib, ya'ni self talk qilib IELTS speakingni oshiraman. Men juda ham ko'p talabalarimdan eshitadigan shikoyatim nima? Menda uyda hech kim ingliz tilini bilmaydi. Menda speaking partnyor yo'q. Hech kim men bilan speaking practice qilgisi kelmayapti. Shuning uchun ham o'zimga o'zim gapiryapman. Undan ham yomoni polностью aytmoqchi bo'lgan to'liq gapini yozib olishadi-da talabalar. O'sha narsani o'qib o'tirishadi, yodlab olishadi. Bu narsa haqida ham sal keyinroq to'xtalamiz. Aynan nima sabablarga ko'ra bu sizga foyda olib kelmayapti, balki zarar qilyapti. Endi bu narsani foydali deb shu kungacha o'ylagan bo'lsangiz, afsuski science va afsuski tilga qaratilgan izlanishlar bu narsani teskarisini ko'rsatgan. Qarang, birorta bir narsani biz takror va takror qilar ekanmiz. Siz menimcha International Bestseller kitob Atomic Habits'ni ham o'qigansiz. U yerda ham shu tushuncha bor. Odatlar, mana biz qilayotgan mashqlar, activitieslarda odat holatiga kelishi uchun takroriy behavior kerak bo'ladi. Endi siz tasavvur qiling, birorta bir xatoni qilyapsiz, lekin o'sha xatoni qilayotgandan sizda hech qanaqa clue yo'q, siz u narsa haqida bilmayapsizda, lekin bilmasdan turib qilgan xatoyingizni qayta bitta narsani takrorlab o'rganingizda, sizni biror neural pathwaylarni, circuitlarni yana ham mahkam qilib qo'yar ekansiz. Ya'ni bilmagan holda siz fluent mistake makerga aylanar ekansiz. Lingvistikada u уже allaqachon 1972-yilda, bugun yana bitta narsaga kelib olsak, faqat quruq gaplar haqida gaplashmaymiz-da. Men 2025-yilda sentyabr oyidan beri neyrobiologiya sohasini o'rganib kelyapman. Hozirda siz bilan shu ko'radigan xatolarimizda, sizga o'rgatadigan tizimimda nima uchun ishlashini ilm fan bilan ham isbotlab tushuntirib berishga, miyangizda qanaqa proseslar bo'ladi, shularni misolda ham ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Lingvistikada o'sha dating back 1972-yilda Salinger degan lingvist olim fossilization degan tushunchani olib kirgan. Fossilization bu toshsimon bo'lib qattiqlashib qolishi birorta bir narsani. Agar o'quvchi xato gapirsa va bu xatoni hech kim tuzatmasa, corrective feedback bo'lmasa, ustozlarning tilida aytganda, bu xato uni interlanguage, oraliq tilida toshga aylanadi. Va bu narsada u fluent mistake maker bo'ladi. Endi men sizga aytdim-ku, 17 yil ortga qaytib, agarda men mana shu narsalarni bilganimda qilmagan bo'lardim. But I learned it hard way. Ingliz tilida mana shunaqa ibora bor. Learned the hard way. Men bu narsani boshimga tushgandan keyin, xato qilayotganimni boshida anglamasdan keyinchalik tushunib, tajriba orqali o'rgangan inson hisoblanaman. Meni o'zimda praktikamda 7,5 overall olgan Miss Dana, hozirgi kunda biz u inson bilan hatto dugonamiz, bitta xato bo'lar edi. Ular har doim nima uchundir bu narsani slova paraziti deydi-ku, miyaga yopishib qolgan. Chunki ko'p takroriy qilgani uchun ham bu parazitlik holatiga kelib qolganda. Can to do, ya'ni modal verbdan keyin to ni qo'shish holatlari va make to do, makedan keyin to ni qo'shish holatlari bo'lardi. Endi aytardim, hozir talabamni anaqasini shoxini sindirmay gapiryaptilar.
tez gapirib olsalar, chunki fluencyga taalluqli agarda biz gapirib turganimizda kimdir bizani to'xtatsa-da, hozir masalan men gapirib olmasga bir nima tushuntirib olmay va kimdir meni to'xtatib birorta bir feedback bersa, keyin o'sha joydan ulab ketishimga ozgina gap, vaqt kerak bo'ladi. Ustozlar ko'p holatlarda talabaga yaxshilik qilyapman deb o'ylashadi-da, to'xtatib correct qilishmaydi. Mayli gapirib olsin, hozir anaqasi o'lmasin, duxi tushib ketmasin, motivatsiyasi ketib qolmasin deyishadi. Lekin aslida mana ilm fan nimani ko'rsatyapti, bu narsani biz normal deb miyamiz qabul qilgandan keyin takror va takror qilaveramiz. Va mana o'sha talabam bizdan can to do, make to do degan xatolarni takror va takror qilganlar. O'sha oxirida imtihonga kirishga ozgina qolganda bu xatolarga chidab bo'lmasida, bu narsa haqida men u insonni warn qilishim kerak edi. Meni xatoyim juda ham oxirida aytganim bo'lgan. Bu narsa o'sha fossilized bo'lgan, toshga aylanib bo'lgan. Agar siz ham o'zimga o'zim gapiryapman, partnyorim yo'q desangiz, shu narsani consider qilishingiz kerak, inobatga olishingiz kerak. Agar grammatikada masalan bir xil xatolar bor, ular juda qo'pol xatolar. Examiner sizga u xatolarni yo'l qo'yganingizda, sizga hech ham xohlasa ham qora qoshlaringizga, ko'zlaringizga u 7 ball qo'ya olmaydi. Ba'zi bir xatolar bor, ularni slips of tongue deydi. Hali bu narsani videoni oxirigacha ko'rganingizdan keyin oladigan videoyingizda o'sha darslikda tushuntirib beraman. Nima uchun talaba 7 olyapti, nima uchun ba'zi talabalar 8 oladi, ba'zilari esa hech qachon 5,5 6 dan chiqa olmaydi. Xatolarni ham o'zini kilogrammi bo'lar ekan. Ba'zi xatolarga ko'z yumsa bo'ladi va bu xatolar slips of tongue. Ya'ni biz ham shoshilib turganimizda, miyamizda parallel fikrlar o'ylayotganimizda, ona tilimizda, o'zbek tilida oyimiz bir nima deb qoldilar-da, uyga kirib sumkamni olib chiqmoqchiman deb, uyga kirib non olib chiqmoqchiman deb boramiz. Chunki oyimiz bizga do'kondan non sotib olgin dedilar masalan. Bu narsani slips of tongue deydi. Ya'ni bu narsani native speakerlar ham qiladi. U narsani examiner tushunadi, examiner ham odam, u boshqa planetadan kelgan qanaqadir bir vahshiy inson emas. Bu narsalarni hammasi tushuntirilgan examinerlarga, bu narsalarga ko'z yumsa bo'ladi. Lekin afsuski, biz o'zimizga o'zimiz gapirar ekanmiz, ko'p holatlarda biz qilayotgan xatolarimizdan unaware emas va unaware bo'lib qo'pol xatoliklarga ham borishimiz mumkin. Endi neyrobiologiyadan bitta fakt keltirsam, boya aytganimdek, miyada neyronlar har safar bir harakatni takrorlaganda ular orasidagi bog'lam, bu narsani sinaps deydi, qalinlashadi. Va qalinlashgani sari bu narsani o'zgartirish yana ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun ham eshitgansiz-ku, yoshlarni o'qitish osonroq. Mana kuni kecha meni dugonam lyuji uchgani Amirsonga chiqib keldilar-da, aytayotdilar. Men hayron qolganim, kichkina bola tez o'rganyapti. To'g'ri. Chunki undan oldin ular kam yashagan-ku hali hayotda. 5 yoshku, 6 yoshku. Ular boshqa harakatlarni kam qilgan, umuman qilmagan. Bizani bo'lsa orqamizda katta ryukzak bor, bagaj bor. Bu ham yaxshi, ham yomon. Bu bizani tormozlashimizga, sekinlashishimizga va eski odatlarimizdan voz kechishimizga ta'sir qilar ekan. Neyrobiologiya mana shu bog'lam qanchalik qalinlashgan bo'lsa, inson yangi narsani o'rganishi shunchalik sekinlashadi deb tushuntiradi. Masalan, siz he go to school deyapsiz, siz bu narsani subject verb agreementda sizda xato bordi, 100 marta o'zingizga o'zingiz speech qilayotganingizda gapirganingizda miya bu noto'g'ri yo'lni, bu highway ekan, magistral yo'l ekan dedi-da, tez haydaladigan yo'l ekan dedi-da, ertaga gapirayotganingizda miyangizda prefrontal korteks aktiv bo'lmaydi. Bizning aqlli qismimiz, miyamizda aqlli qismi bor va eski qismi bor. Eski qismi hali unchalik rivojlanib ulgurmagan. Yaxshi qarorlarni 8-9 balli javoblarni qila oladigan qismi yangi qismida bo'ladi. Ya'ni prefrontal korteksda bo'ladi. Endi magistral yo'ldan u deb ketaveradi. Chunki bu xato takror va takror qilingan. Shuning uchun ham men ko'p eshitadigan narsam, speaking imtihoniga qanaqa bo'ldi deb talabadan so'rasam, ustoz, speaking lekin вообще to'xtamasdan gapirgandim, nimagadir 5,5 chiqdi, nimagadir 6 chiqdi. Yana aytaman, bu xatolarni o'zim ilgari tushunmaganman va keyinchalik FCE, PTE, CAE degan Cambridge imtihonlari bor. Bu IELTS imtihonlari emas, lekin bu ham Cambridge qoshidagi imtihonlar hisoblanadi. O'sha imtihonlar bo'yicha o'zim ham examiner bo'lib ishlaganman va speaking imtihonlarini ham conduct qilganman va mana shu tushunchalar o'sha treninglarda ham bizga tushuntirilgan. Men aytmoqchi emasman, u imtihon adin va din как IELTS deb. To'g'ri, bir xil emas, lekin bir xil tashkilotga, bir xil universitetga tegishli bo'lgandan keyin ularning mezonlari ham bir xil va o'xshash bo'ladi. Men
ilgari o'rgangan va ilgari o'ylagan narsam talaba to'xtamay gapiryaptimi, demak speakingga yaxshi degan tushuncha bo'lgan. Lekin bu ikkalasi bir-biriga teng narsa emas. Tez gapirdingiz degani xatosiz zo'r gapirdingiz, katta ball olasiz degani emas. Endi siz aytishingiz mumkin, lekin mani o'rtog'im Lola, mana masalan mani o'rtog'im Bobur o'ziga o'zi gapirib, mana speakingdan 7 oldi, 8 oldi deyishingiz mumkin. Endi qarang, biror hech bunaqa narsa-da, mana pichoq ham kimnidir qo'lida bu san'at asarini yaratadigan instrumentga aylanishi mumkin. Kimnidir qo'lida bu jinoyatga yetaklovchi instrumentga aylanishi mumkin. Xuddi shu kabi, lekin mexanizmini o'rganish kerak. Uni qanday qo'llashni o'rganish kerak. Output hypothesis, Merrill Swain degan lingvist bu narsani kiritgan ekan ilm fanga va u lingvist bu tilshunos degani output, ya'ni gapirish faqat bitta holatda foydali bo'lar ekan. Qachon siz speaking qilsangiz, rostdan ham undan benefit olasiz, rostdan ham foyda ko'rasiz. Siz gapirayotganingizda bo'shliqlarni, gaplarni sezdingiz. Menda talabalarimda bu elementary, pre-intermediate darajasida bo'lardi. Men aytardim, bo'lmasa ham dehqonchasiga gapir derdim. Dehqonchasiga gapirish degani, masalan, apteka so'zini bilmaydi-da, after the class I go to apteka deydi. Keyin men aytaman, okay, apteka so'zini anaqa qilamiz, to'xtaymiz, drugstore desam bo'ladi, I need to buy some medicine desam bo'ladi, pills olishim kerak deb aytishim mumkin. Ya'ni bilmagan so'zni mana biladi-ku, apteka so'zini bilmasligini. Chemist bilmasligini to'xtaydi-da, apteka deydi va men shu joyda apteka so'zini mana American Englishda chemist deysiz, British Englishda drugstore deysiz, keyin bola yozib oladi. Ya'ni siz o'sha gapni o'zingiz seza olsangiz, ustoz tashqaridan aytmayapti-da, o'zingiz seza olsangiz va uni to'ldirish uchun tashqaridan to'g'ri manba ola olsangiz, mana o'zi videoni mana shu eng qiziq joylaridan biri ham hozir mana shu sizga aytayotgan hozirdagi ma'lumotim hisoblanadi. Shuning uchun ham lingvistika orqali tilni to'g'ri o'rganish yaxshiroq. Bu xuddi bilasizmi, masalan, uyga men mikrovolnovka sotib olaman-da, lekin 90% odam narsa xarid qilar ekan yoki birorta bir narsani yangi ishlatishni boshlar ekan, manualni, instructionni deyarli ko'pchilik o'qimaydi. Yo'qda yozilgan bo'lishi mumkin. Bu narsa bizda o'zimda, dugonamda bo'lgan, falgali qog'ozni mikrovolnovkaga qo'ygan va katta bitta pojar bo'lishiga sal qolgan. Tushunasiz, falgani qo'yib bo'lmaydi va bu narsa yozilgan bo'lgan instructionni. Xuddi shu kabi til o'rganayotganingizda ham, "Hoy qilma, bu yo'lga chiqma, kerak emas, vaqting ketadi" degan instructionlar bor va u tadqiqotlar bo'lgan, juda ko'p pul, juda ko'p vaqt, effort ajratilgan. Ularni o'rgansangiz, siz navarot o'sha yo'lingiz ancha qisqaradi. Misol tariqasida tushuntirishga harakat qildim. Yana bir marta takrorlayman. Agar qachon siz foyda ko'rasiz, speaking output performancingiz qachon sizni o'sha high levelga olib chiqa olasiz. Agar siz o'zingiz gapirib turganingizda sizda gap, bo'shliq borligini his qildingiz va bu bo'shliqni to'g'ri manbadan tashqaridan siz to'ldira olsangiz, o'shandagina elevation bo'ladi. O'shanda siz next levelga chiqasiz. Muammo self talk qilayotganda bizda tashqaridan manba yo'qligi. Biz o'tiramiz va tushunmasdan gapiramiz. Biz o'zimizni qo'pol qilib aytganda yog'imizni o'zimiz qo'g'rilamiz. Bizda yangi so'z yoki grammatika kirib kelmaydi. Ya'ni zero input bo'ladi. Tashqaridan manba input formulamizga bu to'g'ri kelmayapti. Endi ikkinchi xato, bu narsa internetda juda ham ommalashgandan keyin juda ham ko'pchilik bo'ldi, mana men cheat code topdim. Ingliz tilini o'rganishni, IELTS speaking 8-9 qilishini cheat code'ini topdim, sekretini topdim. Bo'ldi, endi yotib olib shu mashq qilaman dedi. Вообще mukkasidan ketib, soatlab o'zimda ham shogirdlar bo'lgan, mana shu narsani qilishgan. Bu shadowing texnikasi hisoblanadi. Shadowing bu so'zma-so'z tarjimasi. Shadow bu bizning soyamiz degani, ya'ni xuddi siz soya kabi eshitayotgan native speakerlar tomonidan aytilgan speechni to'xtatasiz va ketidan qaytarasiz. To'xtatasiz, ketidan qaytarasiz. Xuddi to'tiqish kabi qaytarish. Men aytolmayman, I already lost count. Уже sonini yo'qotib qo'yganman. Lekin juda ham ko'p shogirdlarimdan eshitadigan narsam, Instagramda direct message oladigan xabarlarim. Mana shadowing qilib siz 9 olganman degansiz, mana shadowing qilib speakingimni ko'targanman degansiz, lekin men shadowing tinmasdan 4 soatlab, 3 soatlab har kuni qilaman, lekin hech qanaqa improvement, o'zgarish his qilmayapman. Nima uchun? Mana shu narsani juda ham ko'p olaman. Keling, shu xato haqida va shadowingga qayoq boyi pichoq misolini eslab qolamiz. Hamma narsa
umeli qo'llarda, qobiliyatli qo'llarda, to'g'ri ishlatishni bilgan qo'llarda san'at asariga aylanishi mumkin yoki bu narsa bizga qarshi akt qilishi mumkin. Shadowing ham xuddi shunaqa. Shadowingni to'g'ri qo'llab biz ingliz tilimizni elevate qilishimiz mumkin, undan noto'g'ri foydalanib vaqtimizni yo'qotishimiz mumkin, asabimizni yo'qotishimiz mumkin. Birinchi agree qilishimiz kerak bo'lgan narsa. Talaffuzimizni rostdan ham shadowing to'g'rilaydi. Boya sizga men уже cheat code formulani allaqachon aytib bo'ldim. Qachon bizda elevation bo'ladi? Qachon bizda taraqqiyot bo'ladi? Qachonki biz tanqidiy fikrlar olyapmiz-da, men zo'rman, oppoq, men yumshoqman, men hech qanaqa xato qilmayman. Mana har doim oyim adam boshimni silab o'rgatganman. Mana shu narsadan voz kechish kerak. O'rganayotganda bilim, men o'zim bir necha marta kuzatganman, siz mana shu egodan voz kecha olishingizga juda ham bog'liqda azizlarim. Agarda siz ilgari masalan bir xillar bor, papalab o'stirgan bo'ladi, bolasini deysiz, "O, sen zo'rsan, Bobur nomer 1san", narsist qilib qo'yadi bolasini. U bola o'ylaydiki, "Men hech qachon xato qilmayman, men har doim pravman" deydi. Meni teachingimda kuzatgan narsam, men xato qila olmayman deb uydagilar slishkim erka qilib tarbiyalagan bola improvement qilishmagan. Egodan voz kechib, mana ikkinchi yomon narsasi, mana writing olib kelishadi. Sizga food for thought. O'ylab ko'ring, nima uchun speaking va nima uchun writing? Mana shu ikkita qismda, ikkita skillsda improvement qilish listening va readingga qaraganda ancha qiyinroq. Mana shu savol meni yillab qiynagan. Nimaga listening, readingda bolalar tez improvement qiladi-da, writing bilan speakingda bo'lsa ancha oqsiydi degan savol juda qiynagan. Bu yerda bir necha omillar bor va o'sha omillardan biri bo'lib, biz feedbackni qabul qila olmasligimiz. Biz shunchalik bizani o'sha egoyimizga yopishib olganmizki, undan voz kechgimiz kelmaydi. O'shanga ushlab olib, o'shani qadrlaymiz. Aslida bu ego bizda o'sishimizni sekinlashtirib turadi. Tormoz qilib turadi. Bu bizni hech qayerga olib kelmaydi. Nimadan sezganman? Har safar writingga feedback berayotganimda bolalar, "Bu safar nechi chiqdi? Bu safar nechi chiqdi?" doim balga yopishib olardi. "Voy, mana bunaqa chiqibdi" deb otib yuborardi, qaragingiz kelmasdi yoki speaking qilayotganda to'xtatib. Siz o'ylaysiz, nima deydi? Menga pleasure'mi? Ustozga pleasure'mi? "Sen mana bunaqa gapirding, sen unaqa gapirding" deb bolani qo'yish. Umuman professional teacher unaqa ish qilmaydi. To'xtatib feedback berayotganimda, "Yo'q, lekin men bunaqa demoqchi edim. Lekin men argumentni degandim" deb defense-ga o'tsa, o'zini o'zi защита qilishga o'tsa, men bilardim talabam o'zlarini защищать qilyaptilar. Lekin men bu yerda feedbackni talabaga nisbatan bermayapman, uni yozgan ishiga nisbatan beryapman. Uni aytayotgan performansiga beryapman. Mana shu ikkita narsani azizlarim o'zingiz uchun farqlab olishingiz kerak. Ya'ni menga berilayotgan feedback bu meni shaxsiyatimga tegishli feedback emas. Men yomon odamman, dangasaman degan feedback emas. Bu berilayotgan feedback meni speakingimda mana bunaqa xato bo'layotgan ekan. Mana shu ikkitasini farqlash kerak, okay? Shadowing talaffuzingizni to'g'rilaydi. Mana tashqaridan bu narsa kirsa, bu narsani qabul qilishni ham siz bilishingiz kerak. O'sha doim beradigan misolim, darsda bitta o'quvchim xursand bo'lib ketganlar, shadowing qilyapmiz, men ularga ko'rsatyapman. Ustoz, men har doim society derkanman. O'zi society so'zi society deb talaffuz qilinar ekan deganlar. Nimaga society der desam, mana social degan so'z bor-ku, o'shanga bog'lab yodlaganman-da deganlar. Social, ijtimoiy, society, social bo'lsa, demak society bo'ladi deb o'ylab yodlagan bo'lganlar. Mana xuddi mana shadowing ketdi, native speaker gapiryapti-da, native speaker gapini orasida society dedi. Men to'xtatdim-da. Society so'zi bu so'zni hech qachon eshitmagan ekanman dedim. Subtitrga qarasam, men bilgan eski tanish society. Nimagadir manba Andrew Huberman uni society emas, society deyapti. Keyin men o'zimga qayd qilaman. Society deb talaffuz qilinadi, society deb emas. Agar sizda shu narsa bo'lsa, shadowing sizni o'stirishi mumkin. Lekin ko'p holatda, 90% holatda shadowing nima uchun yordam bermaydi, nima uchun effekt ko'rsatmaydi? Qarang. Bizda ikki xil, mana vaqt o'tishi bilan ilm fan ham o'zgaradi-da. Masalan, ilgari bizni qaraganimiz sari miyamiz yangi ma'lumotlarni o'rgana olmaydi, miyamiz tormozlashadi, miyamiz umuman o'rgana olmaydi degan tushuncha bor edi. Va bu nisbatan yaqingacha to'g'ri bo'lib kelgan va ilm fanda yangi narsa kashf qilingan. Bu narsani oti neuroplasticity. Ya'ni bizning miyamiz xuddi plastilin kabi
flexible va biz uni mold qila olamiz, shakllarga quya olamiz. Va bu narsa yoshga bog'liq emas. To'g'ri, yoshimiz o'tgan sari, boy men sizga qalinlashadi deb aytdim-ku, bu narsa qiyin bo'ladi, lekin 40 yashar inson, masalan, men 60 yashar, onam 60 dan oshgan insonlar. Men ko'pincha Telegram kanallarimda ham ustoz anaqa o'quvchilarimga motivatsiya berib boring, oyi deb videolarini qo'yaman. 60 dan oshganlar hozir arab tili o'rganyaptilar va kurslarida o'zlaridan ancha yosh insonlar bilan qatnaydilar. Va men faxrlanib ayta olaman, meni onam sinfdagi top 3 ta eng aqlli talabalardan biri hisoblanadilar va ustozlari har doim ularni premyerga qo'yib, mana Saydapadan o'rganinglar deb aytar ekan. Onajon, bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, I'm proud of you. Ya'ni onamni misollarida ham bu narsaning noto'g'riligini tushunyapmiz. Endi bu narsani nimaga aytyapman? Eskicha fikrimizda behaviorism degan narsa bor edi. Hozir shadowing nimaga ishlamasligini yaxshiroq anglaysiz. Behaviorism, ya'ni harakatlanish, harakat orqali odam odatlarni takror qilsa, harakat orqali odatga aylantiradi-yu degan tushuncha bo'lganda, odamlar o'ylagan, til ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Tilda ham ketidan takrorlaversa gapirib ketadi deb o'rganishgan. Endi hozir men televizorni qo'ysam, televizorda bizda fransuz tilida kimdir gapiryapti. Ketidan men takrorlab yotibman, fransuz tilini soatlab qilyapman, lekin nima deyotganini men tushunmayotganim yo'q. Menda improvement bo'ladimi? Bo'lmaydi. Lekin men chiroyli piyoz to'g'rashni o'rganyapman deb bu narsani takror qilaversam, menda improvement bo'ladi. Biz ajratishimiz kerak. Mental narsalar bilan, aqliy narsalar bilan bog'liq bo'lgan narsalar, mashg'ulotlarda, activitieslarda ma'no izlanmasa, bu narsada improvement bo'lmaydi. Ma'no yaratish jarayoni. Lingvistika, til o'rganish bu kognitizm. Zamonaviy fan bu cognitive so'zidan olingan kognitivizm hisoblanadi. Behaviorism bor va kognitivizm bor. Behaviorism takror narsalarni, harakatlarni qilaverish hisoblansa, kognitivizm bu ma'no yaratish jarayoni. Agar tilda biz ma'no yaratmasak, biz tilni o'rgana olmaymiz. Masalan, siz 1 yashar bola, menimcha, o'rtacha 100 tacha so'zlarni ayta olsa kerak. Agar undan kam bo'lmasa, menimcha, o'rtacha 100 tacha so'zni 1 yashar, 1,5 yashar bola ayta oladi. Va o'sha 1,5 yashar bolaga suv deb mana bu narsaga ham men divert qilyapman. Mana suv ichasan, suv deb takror aytursan, u bog'laydi, yosh bola bog'laydi. Bu suv, water, suv dedi, ichyapti, demak bu bunga bog'liq ekan deb ma'no yaratish orqali bu yangi so'zni input qiladi. Agarda men prosta hech qayerga qaramasdan suv dersam, ko'rsatmasam, ma'no belgisi ishorasi bo'lmasa, yosh bola tushunmaydi, u qaysi tilda gapiryapti. Xuddi shu kabi ingliz tilida ham biz o'zi o'sha baby style learning qilishimiz kerak. Bolalar, o'zimiz ona tilida tilimiz qanaqa chiqqan. Siz balki rus tilini bilarsiz, siz balki turk tilida gapirarsiz. Siz o'sha ikkinchi yaxshiroq biladigan tilingizni qanaqa o'rgangansiz? Ma'no yaratish orqali. Endi shadowingda nima bo'ladi? Shadowingda siz to'tiqushdagi takrorlaysiz. Hech qanaqa ma'no yaratish protsessi bu yerda yo'q. Xuddi men sizga davam sen bilan ovqat qilishni o'rganamiz deyapman-da, video beryapman, videoda ovqat pishirishni ko'rsatayotgan bitta oshpaz bor. O'sha narsani takror ko'rursangiz yaxshi bo'lib ketasiz, yaxshi o'sha ovqatni pishirasiz degani emas. Active reformulation degan narsa kerak bo'ladi va bu narsani sal turib qadamlar qismida sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Xo'p, shadowing ishlamas ekan, unda nima qilish kerak desangiz, unda bu videoni mana shu stejida to'xtatib qo'ymang. 3-xato bu tayyor javoblarni yodlash. Siz meni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatsangiz, Instagram sahifamda IDP ni rahbari, O'zbekistondagi IDP IELTS test centrini rahbari bilan bo'lgan podkastim bor. 2026-yil kirishidan oldin. U yerda Akmal aka bitta narsani aytganlar. Mana men necha yildan beri rekrut qilaman, ishga olaman, ishdan bo'shataman examinerlarni. Ba'zida talabalarga katta ball qo'yaverishadi, ba'zida pastroq bo'ladi. Endi bo'lib turadi, bu statistika, bu hamma joyda bo'ladigan holat va men nima yetishmaydi, nimaga o'zbek talabalarida kam chiqyapti degan savollar bilan murojaat qilganimda, menga bitta qiziq narsa aytishgan deganlar. Biza ko'pincha yodlab kiramiz imtihonga. Yodlab kiramiz va examinerlar O'zbekistonda o'sha bizdan imtihon olayotgan examinerlarni eng number 1 shikoyati ham shundan iborat bo'lgan. Tam grammatikasi yomon ekan, ideyalari yo'q ekan, so'zlar oddiy ekan degan narsalarni aytishmagan, balki bolalar speakingga memorized answerlar bilan kirishyapti, yodlab olib kirishyapti degan shikoyatni berishgan.
Endi biz ko'p eshitganmiz, mani o'zimga ham ko'p murojaat qilishadi. Mana writinglarni yodlash kerak ekan, ustoz essaylarni yodlatishar ekan, speakingda yodlab olish kerak ekan. Men 9li javoblarni topib, yodlab oldim. Ekzamenda savol bersa, shart endi yetib tashlayman deb o'ylaysizlar. Imtihon zaliga kirganingizda sizlarning miyangiz sal boshqacharoq ishlaydi. Agarda ayniqsa siz birinchi marta IELTS imtihoniga kirayotgan bo'lsangiz, imtihon zali va imtihon prosessi sizni miyangizga xavfli, hozir bir qo'rqinchli narsa bo'ladi degan signalni amigdala qismi activate bo'lib ketib qoladi miyamizni. Va biz eski miyamiz bilan o'ylashni boshlaymiz. Bizning miyamizga umuman farqi yo'q. Bu xavf haqiqiy xavfmi yoki meni miyam o'ylab olgan xavfmi? Shuning uchun ham nima deydi? Birorta bir yomon etikli yiqilib tushgan physical pain olgan holatimizni ko'zimizni yumib eslab ko'rsak, g'alati bo'lib ketamiz. Yoki birorta bir taomdan otravleniya bo'lganimizda, food poisoning, o'sha narsani har safar ko'rganimizda ko'nglimiz ko'tarib boradi. Nimaga? Hayotda o'sha narsa bu ojizga solmayapsiz-ku hozir. Nima uchun bo'ladi? Chunki bizda amigdala qismi activated bo'lib qoladi. Eski miyamiz. Bizning orqamizdan bo'ri kuylayaptimi yoki bu IELTS imtihoni zalimi, miyaga umuman labsha farqi yo'q. O'sha signal yoqildi degani biz norepinefrin, adrenalin chiqadi degani, kortizol chiqadi degani. Bola o'zini qo'ygani joy topa olmaydi, qo'li tellab ketadi, hayajonlanadi. Biladigan narsasi ham hattoki o'zbek tilisida, o'zini ona tilisida ham uni xayoliga kelmaydi. Va bu totally normal situation hisoblanadi. Chunki biz baribir biologik creaturelarmiz, lekin biz anglashimiz kerak bo'lgan narsa bu miyamizdagi noto'g'ri signal. Hayotda bo'lsa haqiqatda in reality bu narsa biz o'ylaganchalik qo'rqinchli emas. Shuning uchun ham men ko'pincha psixologik darslarni ham IELTS preparationda aralashhtiraman. Yodlagan javob bu xuddi minani maydoniga o'xshaydi. O'sha territoriyaga kirdingizmi, mana your favorite movie it's Harry Potterni aytib beraman deydi-da, bola zo'r yasab olgan javobni yodlab olgan, ChatGPT bilan yozib yodlab bera oladi boshdan oxirigacha, lekin siz mina maydonidasiz. Noto'g'ri bitta step qilsangiz portlab ketishingiz mumkin. Sizga aytaylik, yulduzlar align bo'lib, bir xil liniyaga turib, sizga o'sha tema tushdi. My favorite movie temasi tushdi. Siz xursandsiz, hozir Harry Potter maza qilib aytib beraman dedingiz va aytyapsiz-da. Endi bo'ldi, amigdala hijack bo'lgan-ku, paq etib o'sha signal yoqilib qoladigan bo'lsa, miyangizda siz bilgan narsangizni ham starter qilib bilmay gapira olmay qolishingiz mumkin. Buni hech kim predict qila olmaydi, bashorat qila olmaydi. Bor talabalar yodlab oladi, kiradi, yodlagan mavzusi tushadi, sharillatib sherdagi yetib chiqadi. Keyin ertaga hayron bo'ladi. Nima uchun menga 6 qo'ydi? Chunki azizlarim, writingda ham, speakingda ham adashmasam 3 yilcha bo'lib qoldi. Agar undan sal oshmagan bo'lsa, kriteriyalarda mana bunaqa narsa bor. Memorized answerlarga sizlarda jostqa ball tushiriladi. Yodlab olinganni hidi keldimi, examiner bu narsani juda ham vahshiylarcha tushirib yuboradi balingizni. Masalan, siz o'zingiz cho'nchagingizda tayyor yetib turibdi-da, tasavvur qiling. Biz och ko'zimizda baribir ham o'ng barmog'imizni tiqamiz og'zimizga. Turibdi yetdi-da, lekin siz 8 oyingiz kelyapti, lekin siz hali 8 ga tayyor emassiz. Lekin siz yodlab berdingiz. Examinator loh emas. Bizani oylab train qilishgan. Examiner bo'lishdan oldin psixologik, emotsiyalarni bildirishga examinerni haqqi yo'q. Yomon gapirayotganingizda unaqa qilib bildirib qo'yishga haqqi yo'q. Chunki u baribir sizga visual clue berib qo'yadi. Siz tasavvur qilganingizdan ham ko'proq tayyorgarlikdan o'tadi examinerlar. U hech qanaqasiga examiner sizga past ball qo'yish, sizni yiqitish tarafdori emas. Bu umuman nima qildi? Siz o'ylashingiz kerak emas u narsani. Siz bo'lsa mana 8 olmoqchisiz, o'zingiz ham unaqa qildingiz, yodlab berib, ekzaminator loh emas-ku, shuncha tayyorgarlikdan o'tgan. Endi u farq qila oladi-ku, qayoqda siz yodlab kirgansiz, qayoqda siz haqiqatan ham o'zingiz gapiryapsiz. Yodlab olgan talabalarni, ayniqsa part 2 da yodlab olganlar ko'p bo'ladi, part 3 da ekzaminer o'zi tekshiradigan fishkalari bor, tekshirib oladi. Yo'q, shunaqa bo'lganmi? Yana Harry Potterga o'xshagan qanaqadir boshqa kinoni bilasanmi deydi. Endi mana shu yoqda lavушкаga talaba tushishni boshlaydi. Sal mana alter qilib bergandan keyin, o'zgartirib bergandan keyin uni haqiqiy kasallikning bekitsa ham ismas ko'rsatadi deydi-ku. Xuddi shunaqa holat bo'lishni boshlaydi. Yoki part 3 da ikki xil turdagi talabani ekzaminer qattiq ushab turadi. Birinchisi определиться qila olmayapti ekzaminer, chunki siz orada 7 li hamsiz, orada 8 li hamsiz. Demak, part 3 da maksimal
savol berib, sizga maksimal to'g'ri ball qo'yish kerak ekzaminlar. Sizni qiynaydi, ko'proq savollar beradi, qiyinroq savollar beradi. Shuning uchun men talabalarga aytaman, qiyin savol bersa, siz xursand bo'ling, bu kompliment. Yoki siz rostdan ham yodlab kirganmidingiz, haqiqiy ballingiz o'zi aslida nima? Siz yodlagansiz, mana bu yoqda yodlaganingiz uchun yaxshi gapirib ketdingiz, mana bu yoqda yodlamagansiz, shu yoqda bilimingiz yetmagandan bo'ldimi yo hayajonlanganingizdanmi? O'shani farqlash uchun. Endi nima uchun ishlamasligini men sizga tushuntirdim. Kortizol bo'ladi, biologik bo'ladi, mina maydoni va hokazo. Qayerdan ekzaminer bilib oladi, siz yodlaganmisiz yo'qmi? Buni ham tushuntirdim. Endi navbat 4-xatoga. 4-xato men o'zim ham qilgan xato, talabalarimga maslahat ham paytida berganman bu narsani, lekin tushunmaganmanki, ammo lekin biroq bu xato, to есть bu maslahat IELTS unchalik ishlamaydi. Agarda unless you have 2 years or 3 years for preparation. Tayyorlanishga sizning 2-3 yillab bemalol vaqtingiz bo'lmasa. Bu narsa ishlaydi agarda siz general English leveldasiz. Va hozirda yaqinda bitta intervyu bo'lgan, James Clear, o'sha Atomic Habits 25 million marta sotilgan ekan tirajda va bu tarixdagi eng ko'p sotilgan 5 ta kitoblarning ro'yxatiga kirgan kitob. Siz sevgan Atomic odatlar, atom odatlar. O'sha insonda yaqinda yangi svejiy intervyu olishdi-da. Agarda imkon bo'lganda o'sha kitobingga yana nimani qo'shgan bo'larding, bergan maslahatlaringga nimani qo'shgan bo'larding degan savoliga James Clear quyidagicha javob beradi. Men endi angladim, agarda vaqtni ortga qaytarib, o'sha kitobni boshqatdan rewrite qilganimda, men qilayotgan narsangdan maza qilgin, entertainment bo'lsin degan narsani kiritgan bo'lardim deb aytdi. Chunki biz baribir ham juda ham pismiq, at the same time juda ham stupid creature'larmizda. Bizga bir nima yoqsa, masalan, muzqaymoq yeyish yoqadi, lekin biz uni bahola olmaymiz. Bu narsa long termda menga yomon. Hozir short termda menga dopamin beradi. Bu narsani unchalik ham bahola olmaymiz. Va biz entertainment, qiziq bo'lgan joyga qarab, pleasure bo'lgan joyga qarab ketaveramiz. Lekin tushunishimiz kerak, o'rganishni ham gamifikatsiya qilsa bo'ladi va qilish kerak. Entertainment zo'r bu sousdagi, nima deydi, retseptdagi sous hisoblanadi, element hisoblanadi. Lekin uni IELTSga men maslahat bermagan bo'lardim. Chunki sizda VIP vaqt yo'q. Siz menga kelib aytmayapsiz, "Parnopa, meni 2 yilim bor, IELTSga tayyorlanaylik, meni hozir levelim intermediate" demayapsiz. Ko'pincha talabalar 2 oy bor, 3 oy bor va 2-3 oyda tanlanishim kerak deydi. Kino, serial ko'raman, chunki mana ustozim aytdi, kino, seriallar orqali speakingimni oshiraman degan tushuncha. Kino, serial orqali speakingni oshiraman deb o'ylasangiz, siz katta ehtimol bilan entertainment trap, развлечение, ya'ni o'zingizni qiziqtirish lavushkasiga tushasiz va bu eng yoqimli trap hisoblanadi. Men har kuni Stranger Thingsni ko'raman yoki birorta bir serialni ko'raman. Men speakingimni oshiryapman, listeningim ham bahonada o'zgaryapti deysiz. Yo'q, aslida unaqa bo'lmaydi. Birinchidan sizdan hech kim Germiona nima qilgandi, mana bu seriyada deb so'ramaydi yoki ularni o'sha kinoda, seriallarda ishlatadigan tili sizga ertaga IELTSda globalizatsiya, generative AI, sun'iy intellekt yoki qanaqa qilib renewable energy sourceslarni anaqaro less cost efficient qilsa bo'ladi, cost efficient qilsa bo'ladi degan savollarni sizga so'rashganda siz Harry Potterdagi so'zlar bilan javob bermaysiz. Ya'ni u yoqda olgan ma'lumotingiz haqiqiy IELTSda ishlatishingiz kerak bo'lgan dunyoga umuman to'g'ri kelmaydi. Ingliz tilingiz o'sadimi? O'sadi. Gapirishingiz yoki ertaga native'larni ko'rganingizda ularni tushunishingiz osonlashadimi? Ha, bo'ladi. Lekin IELTSga bu narsaning hech qanaqa foydasi yo'q. Tim bo'lsa siz akademik modulni topshirayotgan bo'lsangiz. Siz o'rganmayapsiz, bu holatda o'rganish bo'lmaydi. Shunchaki vaqtingizni chog' o'tkazyapsiz. Maza qilyapsiz, ha hi. Stranger Things'ni ko'rdingiz, oxiri yomon tugadi, yig'lab oldingiz, sizda o'sha dopamin bor. Dam olish rejimida bo'ladi. Dam olish rejimida miya kamdan kam o'rganish papkasini yoqadi. Va bu juda ham muhim. Bolalarda yana bilimdonlik illyuziyasi bor. Ya'ni ko'p narsani yozsam, voy men dars qilyapman, mana daftarimni shuncha to'ldirdim, aqlliman, молодецman deydi. Lekin bu illyuziya hisoblanadi. Agar men shu daftarni yopib qo'yib, menga aytib ber, qani 10 ta yodlagan yangi so'zingni desam, aytolmasa, bu просто illyuziya. Mafhum narsa. Menga hech qanaqa 1000 ta daftarni to'ldirmaymanmi? Bundan hech qanaqa foyda bo'lmaydi. Va 5-chi popular mistake navbat keldi. Bu lug'atni ro'yxatlarda yodlash vocabulary'ni.
Menga top 500 ta so'zlarni ro'yxatini bering, ustoz, men yodlab olay, speakingda ishlataman degan noto'g'ri tushuncha. Lug'atni vocabulary listi yodlaysiz, lekin boya videoni boshida tushuntirganimdek, u so'zlarni bilganingizda siz tanish qobiliyati bo'ladi, recognition pattern bo'ladi, o'qiysiz, reading qilasiz, taniysiz. Lekin bizga bu speakingda hech qanaqa yordam bermaydi. Nimaga deb so'rasangiz, kontekstsiz so'z, ya'ni kontekstdan olingan so'z, so'rib olingan so'z o'lik hisoblanadi. Va bu уже nima deydi, meditsinskiy kinoda, seriallarda ko'rsatadi-yu, men anaqa qilsangiz ham, uni tiriltirishga harakat qilsangiz ham bo'ldi, hech qanaqa жизненный признаклari bo'lmaydi. Uni siz qonatib, vahshiylarcha kontekstdan sug'urib, kinodami, podkastdami, kitobdami oldingiz, bo'ldi, уже hayotda function qilmaydi. Xuddi bu gulni kesib oldingizda suvga qo'yib qo'ymadingiz. Taniysiz, lekin ishlata olmaysiz. Endi agar bu xatolardan bittasini xachaba qilayotgan bo'lsangiz, unda hozir 8 ta qadamli sistemaga o'tamiz. Bu xaosdan tartibga o'tishga men sizga xudo xolisa yordam beraman. Lingvistik, ilmiy asoslangan 8 bosqichli speaking tizimini sizga taqdim etmoqchiman. Diqqat bilan eshiting. Endi birinchisi, xotirani turlari bo'ladi. Active va passive dedik. Passive bu recognition, tanish. Active bo'lsa recall, eslash, qo'llash. Ya'ni mana nima so'z edi-ya deysizda, mana bu so'z bo'lardi deb u narsani esladingiz. Ro'yxat list mana bu bo'yicha yodlaganingizda so'zlarni faqat passiv xotiraga, ya'ni miyamizda ikkita papka bor. Uni passiv xotiraga qo'yib qo'yasizda va miyamiz nima qiladi? Oy, mana buni anchadan beri ishlatmadi-ya deydi, uxlaganimizda bu process bo'ladi, ishlatmadi, bu kerak emas deydi, o'chirib yuboradi. Delete qilib yuboradi. Miyamiz shunaqa aqlli mashina hisoblanadi. Birinchi qadam, nimadan ishimizni boshlashimiz kerak? Любой psixologik kurslarni olsangiz ham, odatlarni shakllantirish, yomon odatlardan voz kechish haqidagi adabiyotlarni o'qiysizmi? Illatlar haqidagi adabiyot o'qiysizmi? Ya'ni bu temaga chuqurlashadigan bo'lsangiz, deyarli har doim bitta life hackka duch kelasiz. Bu ham identity shift hisoblanadi. Inson qachon o'zgaradi? Ya'ni yomon odatlarga chalingan insonlarni o'rganishgan, Vyetnam urushida qatnashgan va u yerda mana запрещенный moddalardan foydalangan insonlar bo'lgan. Lekin olimlar hayron bo'lgan narsasi, o'zini vataniga qaytib kelgandan keyin u insonlar iste'mol qilmagan o'sha moddalarni. Olimlar tushunishmagan, qanaqa qilib inson biologik bog'liqlik bo'lgan narsadan ham bir kunda shundoq voz kechishi mumkin. Chunki oilasiga qaytganda u inson ota bo'lgan, oilasiga qaytganda u inson aka bo'lgan, uka bo'lgan. Ya'ni jamiyatda qanaqadir funksiyasini bajargan va identity boshqacha bo'lgan va уже bu narsaga ancha vaqt bo'ldi. Demak, insonni o'zgarishi uchun, masalan, speakingdan o'sha 8 olmoqchimisiz, 9 olmoqchimisiz, qanaqadir bir yangi odatni o'zingizda rivojlantirmoqchimisiz, shunaqa to'xtamga va xulosaga kelishgan. Inson o'zgarishi uchun o'ziga identity yaratishi kerak ekan. O'ziga o'sha Barno bu kim? Bu ustoz. Masalan, Bobur bu qanaqa bola? Bobur bunaqa. O'ylashingiz mumkin, bu IELTSga qanaqa taalluqli joyi bor. Любой o'zgarish, siz behavior'ingizni o'zgarishga taalluqli bo'lgan narsalarga bu juda ham apply qiladi. Ko'p holatda talaba nima qiladi? Imtihon zaliga kirganda o'zini student deb hisoblaydi. Ha, siz studentsiz, imtihon topshiryapsiz, lekin student degan identityni miyangizga qo'ydingizmi? Examiner sizga sal kamroq qarasa yoki bundoq ikkilansa, qaytadan o'sha savolni ikkinchi marta bersa, bizning ichimizda xavf signali nima bo'laveradi, bosilib ketaveradi va biz o'ylaymizki, qayerdadir noto'g'ri javob beryapman-da, shuning uchun menga qayta so'rayapti. Nima uchun bu savolni ikkinchi marta so'radi? Nimaga part 3 da menga ko'p savol beryapti? Ya'ni men studentman, meni hozir baholashadi degan identity bilan, mindset bilan kirdingizmi, unda sizni miyangiz qidiradigan patternlar nima bo'ladi? Hozir men xato qilib qo'yaman. Xato qilmasligim kerak degan qo'rquv sizda bo'ladi. Men ko'pincha aytaman, buni coffee shop texnik deyishadi, yana equal communicator bo'lishingiz kerak. Men juda ham ko'p foreignerlar bilan ishlayman, ular bilan juda ko'p communicate qilaman va orasida, do'stlarim orasida juda ko'p foreignerlar bor. Ular bilan xuddi ular tengi equal bo'lib gapirganingizda, ular tilini calibrate qilib tushirmaydi. Siz bilan ingliz tili yaxshi ekan-ku deydi-da,
o'zi native bilan qanaqa gaplashsa, o'sha уровеньda gaplashadi. Siz tasavvur qiling, siz bir do'stingiz bilan kofe ichgani, bordingiz va coffee shopda o'tiribsiz va siz prosta hayot haqida, o'zingiz haqingizda tell me about what you do, gapiryapsiz. I'm a student, at the same time I work. I don't really like the work that I do, but it's enough for me. That's how I'm making a living. Mana shunaqa qilib topar tutarimni qilyapman dedi. Oh, dedi. What job do you do? What work do you do? dedi. Va siz xuddi coffee shopda tanishingiz bilan o'tiribsiz, qahva ichyapsiz va gaplashyapsiz va bu narsa miyangizdagi o'sha mental stressni oladi va bu birinchi va eng muhim qadamlardan hisoblanadi. Chunki siz постоянно qo'rquvda bo'ladigan bo'lsangiz, boshqa tushuntiradigan qadamlar ham ishlamasligi mumkin. Ikkinchi qadam bu input I1 hisoblanadi va ota futuristik ekan deb o'ylamay, aslida bu narsani o'ylab topilganiga ancha yillar bo'lgan va uni topgan inson Steven Krashen degan lingvist hisoblanadi. Yozdagi kanikulda, 3 oylik, 4 oylik kanikulda yapon qo'shnisiga ingliz tilini o'rgatadi Steven Krashen. Universitetda endi o'rganayotganda. Qilmagan ishi qolmaydi Steven Krashenni. Ball, this is ball. Bolalar narsani ko'rsatsa, objektni ko'rsatsa yodlayotgan deydi-da. Hamma narsani reality metodida tushuntiradi. Mana this is black deydi. Ko'rsatish orqali, har xil metodlar orqali o'rgatadi mana shu lingvistika. Keyin oradan farq o'tadi, vaqt o'tadi. Ana 6 yashar bola birorta bir so'zni aytmaydi. Steven Krashen gibab qiladi, cho'ta eplolmadim deydi. Qo'shnisi shu bilan Yaponiyaga ko'chib ketadi. Oradan taxminan 5-6 oy o'tgandan keyin qo'shnisi Steven Krashenga telefon qilib aytadi. U gapirib ketdi deydi. Gapirib ketdi bolam va nihoyat ingliz tilida gapirib ketdi. Steven tushunmaydi. Nima bo'lgan ediki, Yaponiyaga qaytgandan keyin uni bolasi gapirib ketdi. Endi bu yerda biz ko'rmagan, bilmagan proseslar miyada bo'lib o'tgan ekan. Bu narsani keyinchalik Steven Krashen tushunadi. Ya'ni birorta bir tilni o'rganganimizda biz xohlaydigan narsa nima? Biz baribir ochiq ko'zimiz qaysidir ma'noda va rezultatni tez xohlaymiz-da, tez bo'lishini. Hozir yodladimmi, ertaga ekzaminlarga kirib mana shu so'zni ishlata olsam-da, birorta bir yangi so'z bildimmi, sразу essayda qo'llasam-da. Yo'q, miyamiz uchun ba'zida ozgina vaqt kerak ekan. Va miyamiz uchun o'rganish uchun qiyinchilik kerak bo'lar ekan. Input, bizni miyamizga kirayotgan informatsiya biza biladigan narsamizda ozgina qiyin bo'lishi kerak. Masalan, men gap o'qiyapman, murakkab qanaqadir bir gap va aytaylik 15 ta so'zdan iborat bo'lgan gap ichida men 3 ta so'zni bilmasam, bu meni o'sishimga foyda beradigan formulaga to'g'ri keladi. 80% kontekstdagi, mana bu eshitayotganingizda, speaking qilayotganingizda, shadowing qilayotganingizda 80% informatsiyani siz allaqachon bilgan, 20% bo'lsa notanish bo'lishi kerak. Mana shu formulani eslab qoling. Va mining metodidan foydalansangiz bo'ladi. Buni ekranda ko'rishingiz mumkin. Lego metod. Eski usul bo'yicha masalan biz problem degan so'zni olib, sug'urib olib turib yodlar edik. Biz gap ko'rdikda address a pressing issue deb yozilgan ekan. Miyangizda уже yoqiladi. Savol javob qilish. Address, men adres so'zini bilar edim, lekin adres so'zi qanaqa qilib fe'l bo'lishi mumkin. A pressing issue, pressing issue, bu yerda adjective bo'lyapti. Nimaga? Pressing issue. Address a pressing issue. Dolzarb muammoni hal qilishga kirishmoq degan ekan. Address, yo'l olmoq degan so'zga teng bo'lsa kerak. Adres men yashaydigan joy degani-ku. Miyangizda mana shu cognitive communication bo'lishi kerak. Address so'zini bilaman. Addressing demak, yo'l olmoq, izlamoq, bir nimaga kirishmoq degani ekan. O'shanda learning take place qiladi. Uchinchi qadam. Uchinchi qadamimiz hozirda siz yana o'sha ChatGPTgami, Geminigami, Google'da search qilib birorta bir narsani o'rganishga, eslab qolishga nomer 1 metodi qaysi deb yozadigan bo'lsangiz, sizga albatta mana shu metod chiqadi va bu metodning oti active reformulation hisoblanadi yoki active recall hisoblanadi. Men o'zimning tilimda bu narsani miyani yoqish deyman. Ya'ni miya ko'pincha bizda flight mode bo'ladi, spyashi rejimda va miyani yoqib olish kerak. O'shanda biz mana so'z ishlatsa bo'ladi. Mana writingda mana narsani ideyani bersam bo'ladi. Ya'ni eslashimiz kerak bo'lgan holatda miyamiz yoqiq bo'ladi. Audioni eshityapsiz, pause qilasiz va eshitgan gapingizni mana qanaqa qilsangiz bo'ladi. O'z hayotingizdan moslab, misollar bilan o'zgartirib aytganingizda sizda active reformulation bo'ladi. Mana boya aytdim-ku, shadowingga yechim beraman. Masalan, siz audioda ketyapti-da, bitta qanaqadir bir Susan degan qiz aytdi, I travel for business dedi.
she travels aytasiz, she travels purely for business. She told that she travels purely for business, but I travel purely for pleasure. Va bu narsani o'zingizni tilingizga o'girishingiz mumkin. Mana aytyapman hozir audio podkastdagi qiz mana bunaqa deb aytdi. Uni gapi bu according to her, she said deb u nima deganini aytasizda va o'zingiz what about me? So when it comes to me, I travel purely for pleasure because I don't want to learn something or make business when I'm traveling. I really want to switch off my brain and then relax and I have fun. O'zingizga moslab aytasiz. Things to understand. Tilingizni chiqishi uchun miyani biroz qiynash kerak. Mana sizga take away. Qachon siz eshitgan gapni o'zgartirib aytishga urinsangiz, neyronlar o'rtasidagi haqiqiy firing, chaqmoq bo'ladi va bu narsa bizda learning deb ataladi. Keyingisi bu why dvigateli. Nega degan dvigatelni yoqish. Ayniqsa sizda o'sha javob beraman, keyin nima deb aytishni bilmayman, develop qila olmayapman desangiz, e'tiboringiz uchun 7 olishni va 7 olishni eng tez yo'li bu lengthy response berish hisoblanadi. Semiz javoblar berish hisoblanadi. Katta emas, no, it should be lengthy. Ya'ni examiner o'lib ketayotgani yo'q. Siz yaxshi ko'rgan rangingiz nimaligini, yaxshi ko'rgan kinoingiz nimaligini bilib shu uxla olmayman, aytsin-da shu bola deyotgani yo'q. U sizni tilingizni baholamoqchi, qanaqa so'zni ishlatadi, qanaqa grammar ishlatadi, pronunciationida xatolar bo'ladimi, yo'qmi, shu narsani tekshiryapti, right? So, siz mana what, nima javob bermaysiz. My favorite color is black. I love this color because it suits to everyone, I guess. Sabab ham berishingiz kerak. Iloji bo'lsa ikkita sabab bering. Why, nega degan savol miyadagi assotsiativ tarmoqlarni aktivlashtiradi. Insonning miyasi sabab, causality bor, sabab va oqibat zanjirini tuzishni yaxshi ko'radi. Javob berib to'xtab qolsangiz, miyangizda sikl tugab qolar ekan. Shuning uchun siz srazi shu siklni qaytadan yo'q borish uchun nimaga shu kinoni ko'rdim? Nega shu kinoga bordim? Nimaga menga shu savol yoqadi? Masalan, do you like music dedi? Yes, I do emas. Yaxshi ko'rar ekan, men 9 qo'yaman. Agar yaxshi ko'rmayman deganda, men hozir unga 6 qo'yardim degan narsa miyasida bo'lmaydi examinerni. Miyangiz to'xtadi masalan. Do you like music? Yes, sure, I do. Keyin nega degan savol berasiz. For example, I like it because it helps me to relax. For example, yesterday I listened to jazz. Va misollar ham bersangiz bo'ladi. Biz qadamlarimizni deyarli o'rtasiga keldik va 5-qadam. Va yana bu narsa o'sha gapimizning structure'iga bog'liq. Birinchisi o'sha what, why, for example bo'lsa, bu javob skeleti area metodi atrofida qurilgan. Area, answer, javob bering. Ikkinchisi reason, sabab bering, example berdingiz va alternative assertion berishingiz kerak. Yakunlovchi xulosa. Endi buni oldingizdan nima farqi bor desangiz, buni farqi shundaki, bu yerda biz kognitiv ravonlik ustida ishlayapmiz. 4-qadamda biz javoblarni cho'zish kerakligini va qanday cho'zishni o'rgangan bo'lsak, endi cho'zish kerak ekan deb har baloni aytib keta olmayman-ku. Ya'ni zanjir bo'lish kerak. Va biz bilamizki, IELTS speakingda fluency, ravonlik va coherence, o'sha mantiqiy zanjir birgalikda baholanadi. Ya'ni siz faqat tez gapirganingizga, yaxshi so'zni ishlatganingizga ball olmaysiz, balki aytayotgan fikrlaringiz orasida most, bridge, bog'lanish bormi, yo'qmi, shunga ham siz ball olar ekansiz. Ayniqsa bu narsa part 3da seziladi. Keling misolni ko'rsataman. Sizga savol tushdi. Do you think technology has made people less social? But siz javob beryapsiz. Yes, I think it has made people less social in fact, because it helps people, because people spend too much time on their phones and social media instead of talking to one another in real life. Rostdan ham shunaqa bo'lib qoldi. Odamlar hozir kamroq communicate qilyapti. Masalan, when friends meet, they often check their phone, scroll rather than have a proper conversation. So, technology in my mind has reduced real communication and made people less social in fact. Oxirida o'sha yakunlovchi fikr bo'lish kerak. Bu writingda ham, speakingda ham bor ideya. Qancha ko'p fikr bo'lsa o'shani aytib otib tashlamang. Kerak emas. Chunki uni mantiqiy zanjirlash qiyin bo'ladi. Siz bitta fikr ayting, unga misol bering, uni properly explain qiling va eng muhimi oxirida u mantiqiy qayergadir yetaklashi kerak. Umid qilamanki, bu qadam ham sizga tushunarli bo'ldi. Keyingi qadam bu grammatikani his qilish.
functional grammar. Bizga odatda grammatika qanaqa o'rgatiladi? Mana present perfect bor, present perfect ishlatayotganingda san verb plus 3 qilishing kerak, verb uchi, regular verbs bor, irregular verb. Miyamizda bu narsa xaos bo'ladi. Bespорядок. Miya tushunmaydi. Oh my god, ingliz tili bunchalik qiyin. Have, has, auxiliary verb bo'lar ekan, keyin yana fe'lli ekan. Yo'q. Miyamiz funksiya, grammarni funksiyasi bo'lishi kerak. Ya'ni his-qisiya qanaqa bo'ladi? Masalan, menimcha hali hanuzam odamlar perfect bilan, present perfect bilan present tense farqini his qila olishmaydi. Ya'ni birinchi o'sha misol tariqasida ularni farqini tushuntirish kerak. O'zimiz tushunishimiz kerak, agar biz o'zimiz o'rganayotgan bo'lsak. Xo'p, qanaqa situationlarda men present perfect ishlataman? Masalan, I've lost my key desam, menga hozir kaltim kerak, kaltimni topa olmayapman. I lost my key last year and I had to change everything. I changed my door. Uni mos anaqa kalit topa olmaganim uchun chet eldan olib kelingan bo'lsa, masalan, butun boshli men doorni o'zgartirishga to'g'ri keldi deyishingiz mumkin va fakt aytib beryapsiz. Shunaqa holat bo'lgan hayotimda deb. Yoki don't lose your key, ehtiyot bo'lgin. Nima uchun, qaysi maqsadda, nima funksiyada perfect act qiladi? Nima funksiyada past perfect act qiladi? Siz uni sababini tushunib olishingiz kerak. Tense switching, zamonlarni almashtirish drills mashqi bilan bu narsani yaxshi o'zlashtirish mumkin. Masalan, natijani maqtanmoqchimisiz? I've done this work. Men buni qildim. His eting. Hozir to'xtang va his eting. I've done it. I've done it. Yes, I've done it. I did it desangiz, siz kim qilganiga urg'u beryapsiz. I did it. I've done it. Men uni tugatdim. Siz hozir natija bilan maqtanyapsiz. Tarixiy hikoya qilmoqchimisiz? Past ishlatasiz. Mana shu his etish, nima, qachon, qayerda bo'ladi va o'zingizga to'g'ri keladigan gap tuzish orqali bu narsani fix qilishingiz mumkin. Va keyingisi buni nomi robotdan odamga aylaning degan qadam. Intonatsiya va ohang. Har bir til har xil tur oilasiga kiradi. Biz bilamiz. Agarda biz birorta bir ingliz tili o'zini ona tilisi bo'lmagan insonni eshitar ekanmiz, uni tilini ohangidan, intonationidan, ona tilisi qaysiligini presume qilishimiz mumkin, assume qilishimiz mumkin. Taxmin qanaqa qilamiz? Masalan, televizorda hozir ko'rdingiz, ona tilisi Xitoy tili, ona tilisi Koreys tili bo'lgan inson ingliz tilida gapirayotgan bo'lsa, ularni ona tilisi qanaqa ishlaydi? Ular musical language emas. Ingliz tili musiqiy til hisoblanadi. Gapirayotganda xuddi musiqadagi ohangda bo'ladi. Ba'zida tepaga chiqadi, ba'zida pastga tushadi. Xitoy tilida, koreys tilida bu narsa ko'pincha alohida urg'ular bilan aytiladi. My name is Chang. I come from China masalan. Alohida ya'ni yulib gapiradi. Va biz xohlaymizmi yo'qmi, biz ingliz tilida gapirar ekanmiz, ona tilimiz impede qilaveradi. Mana keyingi eng oxirgisidan bitta oldingi pre-last stage'da, stepda biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa, endi biz ona tilimizni eraserni olib, o'chirgichda o'chirib chiqishimiz kerak izlarini. Ona tilida, o'zbek tilimizda qanaqa ko'pincha urg'u oxiriga qo'yiladi. Men keldim, keyin daftarimni ochdim, uyshini qaradim, boshladim, urg'u qo'yamiz. Biz bu narsani anglamagan holda ko'pincha gapirar ekanmiz ingliz tilida. I came, I opened, and I did. Mana shu urg'uni oxiriga qo'yaveramiz. Bu narsa bo'lsa examinerga pronunciationni baholar ekan, pronunciationda faqatgina amerikanskiy aksentda gapiryapti, britanskiy aksentda gapiryapti. Bizda pronunciation desa, talaffuz desa, xayolimizga birinchi keladigan narsa qaysi aksentda gapiryapti. Lekin u bir tomchisi hisoblanadi. Icebergga faqatgina uch hisoblanadi. Pronunciationga biz balli boshqa aspektlardan ham olamiz va u aspektlardan biri bu intonatsiya va ohang. Ingliz tili musical language. Musiqalar tinglaganingizda ham, ingliz tilida native speakerlar gapirganda ham tez gapiradi-da, tez gapirganda biz so'zlarni ajrata olmaymiz. Nimaga? Chunki ular ulanib, musiqa simon ohangda chiqayotgan bo'ladi. Va bugun dars oxirigacha ko'rgan talabalarga beradigan qo'llanmamda o'sha 5,5-6 balldan 8 balli farqini tushuntirganimda pronunciationni ham tushuntirganman. Bu yerda tepaga
tepaga ketadigan ohang bor, pastga tushadigan ohang bor. Mana shu ohang tepami, pastmi, shunga qarab ham ekzamen dovdirab qoladi. Keyin savol berishim kerakmi? Ko'pincha mana bu narsani bolalar aytadi. Men gapirmoqchi edim, lekin nimagadir keyingi savollarni beraverdi. Bu narsa ikki xil holatda bo'lishi mumkin. Birinchisi shu pronunciation bilan bog'liq bo'lgan xatolar tufayli va bu narsa hozir uzun. Buni videoda tushuntirganman. O'sha darsda ko'rishingiz kerak bo'ladi va ikkinchisi ekzamen sizni eshitdi va уже примерно qanaqa balligingizni bildi. Endi keyingi savolga o'tish kerak, chunki boshqa narsalarga ham baho qo'ymoqchi. Oxirgi qadamimiz bu ko'rinmas dushman. Bu feedback loop, tahliliy loop hisoblanadi. Hamma narsani to'g'ri qilayotgandek his qilasizda, lekin baribir siz 5,5 yoki 6 ballda qotib qolish holati bo'ladi. Nega? Chunki odatda inson o'zini xatosiga blind bo'ladi, ko'rmaydi. Boshida tushuntirganimdek, psixologiyada Dunning-Kruger effect degan narsa bor. Tajribasiz odam o'zini xatolarini ko'ra olmaydi. Lingvistikada fossilization deb aytdik bu narsani. Agar siz mana bu ohang ustida ishlay olsangiz, 7 ta qadamgacha hammasini o'zingiz qilsangiz, lekin kichik bitta xatoni, masalan, he go to da yoki o'sha ohang tepaga chiqyaptimi, pastga tushyaptimi pronunciation, bu narsani o'zingiz sezmasangiz, tashqaridan input bo'lmasa, bu narsani takrorlayverasiz. Bu hatto miyangizda beton bo'lib qoladi. Uni hech qanaqa mashq bilan keyin yo'qotib bo'lmasligi mumkin. Sizga tashqaridan o'sha quloq kerak, aytadigan professional audit kerak. Bu formulani biz masalan formula yodlayapmiz. Bitta vaziyatda mashq qilamiz va siz yuqoridagi 7 ta qadamni mustaqil qilishingiz mumkin. Shu narsani tushunishimiz kerak. Lekin xato bo'layotgan joyda tashqaridan input qilib, qara, ohangning tepaga chiqib ketdi. Ohanging tepaga chiqqani uchun examiner san yana javobingni davom ettirish niyatidaligingni messajini oldi. Shuning uchun examiner g'alati bir-biringlarga qarab turdinglar va examiner ozgina sekundlar o'tgandan keyin javob beryapti, savol beryapti senga. Yoki siz javob berishni davom ettirmoqchisizda, lekin ohang pastga ketib qoldi. Bu narsani sizga tushuntirilmagan, tashqaridan input bo'lmagan. Blind spot, ko'r nuqta. Bu narsani ko'rmaysiz, takror va takror ko'rasiz va ertaga hayron bo'lib o'tirasiz. Nimaga shuncha harakat qilsam ham, self study qilsam ham, o'qisam ham ballim o'zgarmayapti. Aynan shu nuqtada sizga tizim, sizga уже tayyor tizim va mentor, ustoz kerak bo'ladi. Va hozirda men sizga qanaqa tizim kerak bo'ladi va mentor deganda men nimani nazarda tutyapman, tushuntirib bermoqchiman. Qaysidir ma'noda bu narsa sizga ko'zgu. Siz kabi mana shu xatolar bo'ladigan, qadamlarni shungacha yetkazdi, lekin ball o'smayotgan insonlar uchun o'zimni 17 yillik tajribamdan kelib chiqqan holda tuzgan IELTS Pro kursimni tashkillashtirganman. Eslatma o'rnida yana aytmoqchi edimki, bugun darsni oxirigacha ko'rgan talabalarga men o'zimni Difference between good and bad response nomli IELTS Pro kursimdagi darslarni sovg'a qilmoqchiman. U darslarni o'tirib, notlarni take qilib, aniq o'zingizga tizim tuzish messajida approach qilishingizni maslahat bergan bo'lardim. Chunki uni ko'rib bo'lganingizdan keyin sizda aniq, tiniq picture hosil bo'ladi. Aha, men bunaqa gapirsam 6 olar ekanman, men bunaqa gapirsam menda 8+ chiqar ekan. Mana shu narsani bilmasdan turib, o'zingiz nima qilayotganingizni tushunmaysiz. Endi navbat mana IELTS Pro kursimga. U qanaqa kurs? IELTS Pro kursi mana keling, men sizga o'zim bosib o'tgan yo'lni aytaman. Men qing'ir, qiyshuv, noto'g'ri, to'g'ri narsalarni intuitively qilganman. Bu narsani qayerdadir o'qib, chunki u paytda manbalar kam bo'lardi, tadqiqotlar ham kam edi. Tushunmasdan talabalarda eksperiment qilib tushunganman va bu narsaga 17 yil, mana sentyabrda bu narsaga 18 yil bo'lar ekan. Shuncha vaqt ketgan. Lekin siz mana shu zigzag uzun davom etgan yo'lni ancha qisqartirib, chunki kerak emas narsalarni men уже bilaman, ulardan voz kechib, qanday qilib mana shu hammasini agarda hozirda darajangiz IELTS ga tayyorgarlik ko'rishga enough bo'ladigan bo'lsa, 2 oy, 2,5 oy ichida yaxshi ballga chiqa olasiz. Mana shu message bilan, mana shu mentality bilan men approach qilganman.
va kursi nomi ham nima uchun IELTS Pro? Pro so'zi bu biz bilamizki professional so'zini qisqartmasi hisoblanadi. Ya'ni siz professional darajada tayinlanmoqchisiz. Siz faqatgina mana keywordlarni olganda, matching the headingni birinchi gapini o'qiganda topgan degan men bu narsani cheap advice deyman, arzon maslahatlar. Chunki qayerdadir ishlab qoladi, lekin bu formula emas. Ya'ni bu har doim ishlaydigan narsa degani emas. Bizda comprehensive approach bo'ladi. Darslar ham IELTS Pro kursida, bu onlayn kursimda maxsus platformada bo'ladi va siz darsni ham ingliz tilida, ham o'zbek tilida ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Men обычно nima narsani maslahat beraman? Ham inglizchasini ko'ring, ham o'zbekchasini ko'ring, chunki mana sizga bugun mana shu lecturening oxirida beradigan sovg'a darsligimda ham ingliz tili va o'zbek tilidagi versiyalardagi farqlarga duch kelishingiz mumkin. Wow, mana 2 barobar uzun ekan, mana bu narsa 2 barobar kaltaroq ekan. Bu yerda boshqa misollar, chunki har safar bir narsani tushuntirar ekanman, menda bir xil chiqmaydi. Boshqa misollar hayolimga kelib qolishi mumkin, boshqa narsalarni eslashim mumkin va har doim I try to give my best. So, 4 ta skills bo'yicha bo'ladi IELTS Pro kursi. Birinchi o'sha biza listening module. Keling sizlarga hozir modullarni birma-bir tushuntirib bersam. Birinchi modulimiz bu birinchi skillsimiz. Ya'ni listening skills hisoblanadi. Umuman har bir ustozni o'zini falsafasi bor. Mana listening moduledagi darslarni, lecturelarni ko'rib chiqib, nima xulosaga kelsangiz bo'ladi. Comprehension is a key skill. Anglash bu key skill hisoblanadi. Eng muhim kalit navik hisoblanadi. Time management, yana o'ylab ko'ring, time management ham skill hisoblanadi. Contextual analysis, kontekstdan kelib chiqqan holda tahlil qilish. Multiple choice questionlarning ichida mana bu A, B, C variantli bo'ladigan savollarni turi siz bugungi kunda IELTS imtihonida kirganingizda listeningda qutula olmaysiz. Xolismi, yo'qmi, yoqadimi, yoqmaydimi, baribir shu savollar turi tushadi. Eng yomoni shu savollar turida ko'plar yiqiladi. Va men u yoqda международный, international test writerlar qanaqa fikrlaydi, u savollarni tuzayotganda nimalarga ahamiyat beradi, nima uchun ikkita variant bir-biriga juda ham yaqin bo'ladi, qanaqa o'yinlari bor, qanaqa pismiqliklari bor, mana shu narsalarni tushuntirib berganman. Va ko'p talablarga va talabalarni shikoyatidan kelib chiqqan holda mapslar haqida, mana joylarni joylab chiqishingiz kerak, qayerda, mana zdaniya qayerda joylashgan, unga ham alohida leksiya qilganmiz. Qarab chiqar ekansiz, listeningda bitta to'xtamga kelgan bo'lishingiz kerak xulosaga. Ya'ni skillsda ko'p ekan. Skillslar ko'p ekan. Chunki menda har bitta modulda bu narsani sezasiz. Men teaching philosophy'im qanaqa? Qayerdadir, qachondir bir maqola eshitib qo'yganman. Adashmasam bu Xitoy xalq maqoli bo'lishi kerak. Och insonga baliq bersang, u bir kun qorni to'q bo'ladi, lekin och insonga baliq tutishni o'rgatsang, u butun umr qorni to'q bo'ladi degan maqol. Meni o'zimda matematika o'rganayotganimda shu narsa katta muammo bo'lgan. Darsda o'tirganimda, repetitorda hamma narsa zo'r o'qisherdi. O'sha formulalarni qo'yib, hammasini qilardim. Ustoz hatto maqtardi, lekin uyga kelgandan keyin daftarni ochganimdan keyin hammasi как будто tushda bo'lgan, lekin miyamdan chiqib ketardi va bu narsa menga juda ham alam qilardi. Ya'ni sizga mana formulani berib qo'ydi, siz bordingiz, lekin fikrlash zanjiri sizda tuzilmagan. Agar men bunaqa qilsa, bunaqa bo'ladi. Bunaqa bo'lsa, men bunaqa oqibatga olib keladi. Agar men bunaqa harakat qiladigan bo'lsam, bu yo'lda harakat qiladigan bo'lsang, senda men bunaqa oqibat bo'ladi degan zanjir, kognitiv zanjir miyada bo'lmagandan keyin talaba agar qo'lidan o'sha formulani olib qo'ysa, u qanaqa ishlashini tushunmasa, uni rekonstrukt qila olmaydi. Va meni eng katta og'rig'im o'z talaba sifatida, ustoz sifatida nima uchun talabalar keladi? Siz bilan qilsak hammasi o'xshaydi-da. Uyga borib qilsak o'xshamaydi degan muammoni yechish bo'lgan. Shuning uchun ham biz har doim skillslarga tayangan holda har bitta modulga approach qilganmiz. Siz hozirda ekranni to'xtatib, listening moduledan nima olaman deb o'ylasangiz, to'xtatib bemalol modul 1 natijasi bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Natijada siz 1 dan 2,5 ballgacha va bu narsani ham osmondan olmaganmiz. Bizda kursda eng maksimal o'sish balli listeningda 6 dan 8,5 gacha bo'lgan 1 oy ichida. Sizga aytilmaganmi, mana bu yoqda modullardan tashqari bizda bonus texnikalar ham bo'ladi. Jonli darslarda bu narsalar o'rgatiladi. O'sha narsalar bilan ham tanishtiramiz va bu 1 oyda bo'lgan natija bo'lgan va talabamiz ham o'zi tushuntirib bergan. Studentlarning ham istoriyasini o'qish menimcha is going to be a very good motivation for you. Module number 2, reading
skills. U yerda ham mana tanqidiy fikrlash haqida ko'p gapiramiz. Yoki readingda xatolarni analiz qilish kerak ekan degan narsani ko'p eshitamiz. Lekin qanaqa qilib analiz qilinadi? Tanqidiy fikrlash readingda u qanaqa yordam beradi? Qaysi turlarida, savol turlarida yordam beradi? Mana shu savollar bilan approach qilganman bu lectureda. Va readingda bizda ba'zi bir source'ga qaraganda 14 ta, ba'zilariga qaraganda 15 ta types of questions da bor. Va har bir savolni turiga har xil metod kerak ekan degan tushuncha aslida noto'g'ri tushuncha hisoblanadi. Va savollarni turiga qarab turib texnika tanlash bu narsani to'g'ri gruppaga qo'yishga juda ham bog'liq. Va u gruppalar qanday gruppalar bo'ladi? Qanaqa mindsetdan kelib chiqqan holda unaqa savollarni turi 14 ta savollar turi grouping qilinadi? Qanaqa texnika har bir gruppadagi savollarga ishlatish kerak? Qanday qilsak biz 1 soatda 3 ta passagega va 40 ta savolga ulguramiz? True, false, not given, yes, no, not given turdagi savollarning farqi, yes, no, not given qanaqa qilib true, false, not given dan yechish yo'li bo'yicha farq qiladi. Mana shu hammasi sizda reading bo'yicha darsliklarda tushuntiriladi. Natijada nima bo'ladi? Siz readingdan yuqori ball olishga to'sqinlik qilayotgan xatolarni yaxshiroq anglaysiz va bartaraf qilasiz. Tahlil qilishni o'rganasiz xatolaringizni va boya aytganimdek, ustozsiz ham o'zingiz ertaga kurs tugagandan keyin, mabodo 2 oydan keyin IELTS ga kirmasangiz, 4 oydan keyin kirmoqchisiz, sizga self study plan beraman. Oxirida grand consolidationda o'sha plan bo'yicha readinglar qildingiz. Endi ustoz yo'q-ku so'raydigan. Biz sizga baliq tutishni o'rgatganmiz. Qanaqa tahlil qilishni o'rgatganmiz. Tanqidiy fikrlashni qanaqa readingda apply qilasiz tushuntirganmiz. Sizga ustoz ham uje kerak emas bo'ladi. Bu narsani mustaqil ravishda ham qila olasiz. Eng katta module bizda writing module hisoblanadi, chunki bunga sabab bizda ham task 1 bor, task 2 bor. Yana aytganimdek, hammasini sizga hozir o'qib tushuntira olmayman, juda ham ko'p vaqt ketadi. Bemalol ekranni to'xtatib, modulni ichidagi leksiyalar bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Nima uchun masalan overview ga ko'p vaqt ajratilyapti, overall sentence aslida nima uchun biz key featurelarni highlight qilishimiz kerak, qanaqa qilib key featurelar tanlaniladi, bizga muhim deb o'ylagan narsamiz key feature bo'lib chiqmasligi mumkin. Key featureni biz aytmadik, highlight qilmadik, overall sentence yoki paragraph bermadik degani biz hatto 6 ball ham ola olmaymiz degani. 7 haqida o'ylamasa ham bo'ladi. Hatto 6 ola olmaymiz degani. Mana shu narsani task 1 ni ichidan ko'rib chiqamiz. Task 2 da ham masalan men darslarni ko'p o'ylaganman. Qanaqa qilib tushuntirsam studentlar overwhelmed bo'lmaydi. Mana qaranglar, opinion essay bor, discussion essay bor, essaylarni turi bo'yicha o'rgatib ketadigan bo'lsam, tam bu narsani ketib tugamaydi. Uni o'rniga qanaqangi skillslar borki, любой там academic writing oladigan bo'lsangiz, любой turdagi academic writingni olsangiz, uni ichida qanaqangi qismlar bo'ladi, qanaqa elementlar bo'ladi va u elementlarning kriteriylari qanday? Key elements, understanding key elements darsida mana va yana bitta qiziq narsa bo'lgan, men feedback beraman. IELTS Pro'da masalan aytibman, tezisingiz ustida ishlashingiz kerak, chunki tezisda aniqlik yetishmayapti, shunaqa. Talaba men tezis statement degan gapimni aslida qaysi qismiga, writingda qaysi qismiga apply qilishni ham bilmayapti. Keyin aytganman, demak, darsni birinchi navbatda mana shu key element, mana shu taom qanaqa masalliqlardan, qanaqa ingredientslardan iboratligini tushuntirish orqali approach qilish kerak ekan. Chunki ikkalamiz bitta tilda gapirishimiz kerak degan mindset was my first thought after I understood that mistake. So, modul natijalari har xil turdagi asosiy xususiyatlarni aniqlashni o'rganasiz. Har xil turdagi essaylarga dynamic graph bo'ladimi, static graph bo'ladimi, diagrams bo'ladimi. So, you will learn how to write for each type of graph. Reportlarni yozishni o'rganamiz. Asosiy turdagi essaylarni ko'rib chiqamiz, ularni farqlashni tushunamiz va eng muhimi key elementslari nima, key elementslarni to'g'ri 7lik yozish uchun nimalar qilishimiz kerak ko'rib chiqamiz. Mana men bunaqada ham ko'rishingiz mumkin. Mana o'zimda mana narsani berilgan instruction bo'yicha qilgan paytim bo'lgan, eksperimentlar qilmasdan sizga hozir taqdim etgan IELTS ballim bu meni eng oxirgi olgan IELTS dagi rezultim hisoblanadi. Eng katta ball menda IELTS writingdan 8 chiqqan. Prosta nima qilganman? Tupa nima qilish kerak bo'lsa, o'sha narsani checklistini olganman va qilinishi kerak bo'lgan hamma vazifalarni bajarib chiqqanman. Eksperiment qilishni boshlaganimda, kimdandir eshitib qo'yganman, ko'proq essayda so'z yozsa, kattaroq ball olar ekan, ishonib
ishoning. Men IELTSga 9 marta kirgan bo'lsam, IELTS imtihonida hamma eshitgan o'sha, voy men bunaqa qilsam bunaqa bo'lar ekan, bunaqa qilsam bunaqa bo'lar ekan. Ya'ni har safar kirganimga sabab magistraturaga ketayotganim, PhDga topshirayotganim bo'lmagan, balki eshitgan o'sha g'iybatlarimni, eshitgan teoriyalarimni imtihonda rostdan ham sinab ko'rish bo'lgan. Hech narsani sinamasdan qo'limga berilgan instruksiya bo'yicha qilganimda menda 8 rating chiqqan va bu 8 rating result faqatgina menda emas, talabalarimda ham bir necha marta bo'lgan. Ya'ni siz Amerikani ixtiro qilmang. Sizni qo'lingizga tayyor checklist beriladi, key elementslar nimaligi tushuntiriladi va o'sha road map bo'yicha yursangiz, aniq 7 va undan yuqori ball olasiz. Tam 400 ta so'z yozsa taskiga katta bo'lar ekan, men tekshirdim. Unaqa emas ekan. Bo'lsa aytgan bo'lardim. Va oxirgi modulimiz, 4 ta основной modulimizda oxirgisi bu speaking module hisoblanadi. Va siz bu darsning oxirida o'sha moduldagi darslardan olasiz. Difference between good and bad answers. Bu uzun lecture hisoblanadi. Bundle degan texnika bor, talabalarimning sevimli texnikasi. Bu sizga taxminan 55 ta savol cue card aylanadi. Har safar imtihonga kirganingizda part 2da 55 ta mavzu aylanadi. Siz endi tabiiy holki 55 ta mavzuga yodlashish shart emas, naborot yodlamasligingiz kerak, tayinlanib ulgurmasligingiz ham mumkin. Lekin bundle texnikasi bilan 55 ta bo'ladimi, 60 ta bo'ladimi, IELTSdagi part 2 savollarni hammasiga, deyarli hammasiga tayyorman degan his bilan kirish feelingini olasiz va bu bundle technique for part 2 lectureda tushuntirganman bu narsani. Menga yana bitta narsa qiziq bo'lgan, katta professorlarni o'qitgan nimam bo'lgan, guruhim bo'lgan. Kimdir vice rektor bo'lib ishlardi, kimdir dekan bo'lib ishlardi va u yerda logikasi baland, IQsi juda ham katta bo'lgan professorlar menga zo'r savol berib qolishgan. Barnoxon, siz aytayotgan narsalar zo'r, hammasi yaxshi, lekin juda ko'p. Bizga qanaqadir bir checklist qilib bering. Agarda mana shu 6 ta narsani qilsang 7 olasan. Agarda 7 ta narsani qilsang 8 olasan. Bizga checklist kerak deyishgan. Men uzoq o'ylaganman va bu checklistni yaratganman. Haqiqatan ham shunaqa checklist bor. Agar hamma o'sha tushuntirgan narsam qilinsa, chunki boshqa iloji bo'lmaydi examiner. Men bu narsani osmondan olib bashoratlar qilib yozmaganman. Ofitsialniy IELTS saytida o'zining criteria assessment grid degan IELTS pasporti bor. Mana bunaqa gapirsang 9, mana bunaqa gapirsang 8 degan o'zining pasporti bor. O'shandan kelib chiqqan holda checklistni yaratganman. Va shu kungacha 5 ta maslahat bor, 5 ta qilinishi kerak bo'lgan narsa bor va 5 tasini hammasini qilsa talabada 8 ball chiqadi. Agar 4 ta qilsa 8 chiqmaydi, balki 7,5 chiqar, balki 7 chiqar. Lekin 5 tasini hammasini qilsa 8 chiqadi. Mana shu darsga ham kiritilgan. Natijasini ham videoni to'xtatib bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Modullar faqat shu 4 ta основной modul emas, bonus tariqasida biz o'rganish haqida ham o'rganamiz. Bugungi sizga mana sample darslik, probniy dars desa ham bo'ladi. Bu darsni tushuntirish metodimdan menimcha siz angladingiz, bu narsani payqadingiz. Tushuntirayotganda men faqatgina mana bunaqa qilishing kerak, men aytdim, ustoz aytdi, bo'ldi qilish kerak degan metodga tayanmayman. Meni miyam va любой insonning miyasi aslida biz meaning seeking machine hisoblanamiz. O'zimiz uchun anglab, o'zimiz uchun ma'no chiqarib olishimiz kerak. Nima uchun, qanday qilib degan savollarga o'zimizga javob topib olishimiz kerak. Masalan, reading qiling, tahlil qiling. Tahlil qilayotgan mana bunaqa qiling. Nimaga? Qanaqa qilib, nimaga aynan birinchi gapga qarash kerak, nimaga ba'zida ikkinchi gapga ham qarash, family vocabulary degan narsa nima? Ba'zida bizga o'rganish haqida bilim yetmaydi. Biz reading haqida ko'p gapiramiz, listening, speaking, shadowing, lekin asli to'g'ri dars qilish u nima? Shaxsiy rivojlanish ham sizga bonus modul tariqasida IELTS Pro kursimda beriladi. Chunki inson shaxs sifatida rivojlanmasa, uni miyasi o'zgarmaydi. Insonning miyasi o'zgarmasa, u 7-8 bo'lib qolmaydi. Ishonmasangiz, sizni atrofingizdagi 7, 8, 8,5, 9 olgan tanishlaringiz bo'lsa, shularga bitta anaqa qiling. Ahamiyat bering. Ularning orasida rostdan ham dunyoqarashi keng insonlarni ko'rasiz. Ayniqsa speakingga 8 chiqqan insonlar gaplashib ko'ring. Ular любой temada gaplashib keta olishadi. Rostdan ham ular shaxs sifatida, inson sifatida rivojlangan bo'ladi. Maqsadini aniqlab olishi kerak har bir inson. Maqsadlarimizga yetaklaydigan narsa bizni boshida hammasi xayollarimizdan boshlanar ekan. Keyin bir narsani o'ylab olar ekanmizda, masalan, ertaga zalga borishim kerak. Birinchi xayol o'tadi, keyin biz uni harakatga ko'chiramiz. Harakatimiz davomiy bo'lgandan keyin bu odatlarga aylanadi. Odatlarimiz bo'lsa bizni taqdirimizni hal qiladi.
Ya'ni biz maqsadlarimizga, birorta bir niyatimizga erishmoqchimizmi? Qanaqadir bir end goalimiz bormi miyamizda? Xayolimizdan o'tdimi? Demak, biz uni habit stage'igacha olib kelishimiz kerak. Qanaqa qilib olib kelamiz? Nima uchun olib kelishimiz kerak? Mana bu narsa haqida ham men alohida lecture qilib, alohida dars qilib tushuntirganman va bu meni gapim emas, talabalarimning gapi. Study skills va personal development modullari uchun ham ko'pchilik kursga yozilishgan va agarda shularni o'zini alohida tushuntirsangiz, alohida shuni kurs sifatida qilish imkoni bo'lganda, biz faqatgina shu ikkita modullar uchun ham yozilgan bo'lardik degan gaplarni juda ham ko'p eshitaman. Azizlarim, bundan tashqari, mendan tashqari IELTS Pro kursida sizda juda ham ko'p mehmon spikerlar, mehmon ustozlar bo'lishadi. Ulardan biri Tutor Behruz, IELTS overall 8,5 va writingdan ko'p talabalari 8 ball olgan. 7 li writing natijasini ko'rsatgan talabalari juda ham ko'p va ular nima xatolar bo'ladi? Nima xatolarni qilmaslik kerak va qanaqa road map qurish kerak mana. Meni og'zimdan chiqqani boshqa va bu narsani boshqa ustoz yana bir marta confirm qilgani boshqa. Sizda alohida mana shunaqa lecturelar ham bor. Davronbek Turdiyevdan eslab qolish, ular bilamiz, Rossiya rekordchisi eslab qolish memorization bo'yicha hisoblanadi. Endi bizda ma'lumot ko'p, 2 oyimiz bor, 3 oyimiz bor. Bizni miyamiz bizga do'st bo'lish kerak, dushman emas. Ulardan maxsus pulli o'zlarini mnemonika darslarida o'tadigan darslarda, pulli darslardagi lecturelar bilan siz bilan ham IELTS Pro kursida bo'lishadilar. Ibragim Mansurov, ularda ham IELTS 8,5 onlayn ta'limda anchadan beri borlar, juda ham ko'p talabalarni chiqarganlar va ularni speakingdan 3 ta 4 ta zo'r darslari bor, miyani ochib qo'yib qo'yadigan. Yana nima deydi? Practice makes better. Confirmation bo'ladi bu narsa. Ma'rifat Jamal, ularni tanishtirishi hojati yo'q. Biz bilamiz SAT bo'yicha ular ekspert hisoblanadilar. Siz o'ylashingiz mumkin, SAT, IELTS, like what's the connection deb. SATda ham juda ham ko'p notanish so'zlar bo'ladi. Hatto ona tilisi ingliz tili bo'lgan amerikanislar ham SAT topshirayotganda juda ham qiynalar ekan. Va o'shanda nima qilishadi? Qanaqa metodlar bor? Mana shu darslar bilan Ma'rifat Jamol biz bilan bo'lishganlar IELTS Pro kursida. Abdurazzoq Hanifa listening bo'yicha va listeningga qisqa vaqt ichida katta ballga chiqarish bo'yicha lecture darslari juda ham mashhur. Va men IELTS Proga o'sha darslarni iltimos qilib olganman. Talabalarimga ham darslar bilan bo'lishsangiz deb. Aytganimdek, pulli zo'r kurslarni eng yolu, eng go'shli joylarini to'plab, Frankenstein qilib, alohida sizga bonus modul yaratganmiz. Eng qaymoqli joylaridan. Kursni endi so'rashingiz mumkin. Onlayn kursi ko'p. Barnopa. Sizni onlayn kursingiz qanaqa qilib farq qiladi? Birinchisi, masalan, men filosofiyamni tushuntirdim, falsafamni. Ustozsiz ham keyin o'zingiz tayyorlanganingizda anglash orqali, prosta robotga o'xshab emasda tushunib, tahlil qilish orqali o'zingiz ham o'zingizni natijaga olib chiqa olasiz, o'zingizga o'zingiz ham ustoz bo'la olasiz. Undan tashqari bizda mana IELTS Pro Procoin sistemasi bor. Procoin sistemasi bu gamifikatsiya hisoblanadi. Sizni bu butun boshli tizim, guys. Bu faqatgina o'quv dasturi emas, balki butun boshli tizim. Biz 2 yildan beri onlayn talabalarni tayyorlab kelar ekanmiz. Mana taxminan 4000 ga yaqin talabani shu kungacha tayyorladik. Mana shu structure bo'yicha. Endi qayerdadir to'g'ri yo'l qilganmiz, qayerdadir to'g'irlash kerak bo'lgan va biz angladik, bolalarni rag'batlantirib turish orqali bu neyrobiologiyada ham bor. Inson ikkita narsa tufayli harakatga kelar ekan. Birinchisi qo'rquv, punishment bor, adasidan gap eshitadi ertaga pasval olgani uchun, oyisi yaxshilab urishib beradi. Ikkinchisi bu rag'bat, qanaqadir price bor. Inson bir nima tomon chopadi yo bir nimadan qochadi. Va shu filosofiyani tatbiq etgan holda, apply qilgan holda biz Procoin sistemasini o'ylab chiqamiz. Ya'ni siz tangalar yig'asiz. U ish qildingizmi, sizga Procoin beriladi. Jonli darslarda qatnashdingizmi, mana platformadagi darslardan tashqari sizda jonli darslar ham bo'ladi. Jonli darslarda qatnashdingizmi, aktiv bo'ldingizmi, hammasiga siz coinlar yig'asiz va coinlaringizni har xil sovg'alarga almashish imkoniyati bo'ladi. Men o'zim study pack qilaman, o'zim sevgan kitoblar, o'zim tuzgan maxsus daftar bor. Vocabularyni yodlashni optimizatsiya qiladigan daftar bor, u daftar bo'ladi. Mana shunaqa study packga almashingiz mumkin, offline bo'ladigan master klasslarga almashingiz mumkin va eng katta sovg'a biz 10 ta Procoin eng ko'p yiqqan talabalarga 10 tasiga bepul IELTS topshirish voucherini beramiz va siz o'zingizni coiningizni bepul IELTS topshirishga almashtirishingiz mumkin.
keyingi o'ziga xosligi va boshqalardan ustun jihati bu kuchli nazorat borligi. Boya aytganimdek, biz ham sizni rag'batlantiramiz, ham punishment ham bor. Nazorat nima uchun kerak? Baribir bizda kimgadir report qilib turishga bo'lgan ehtiyoj bor. Mana bugun 2 kilo ozdim, mana bugun zalga bordim, mana shu narsa bilan bo'lishimiz keladi. Qilmasak, chunki podsoznательно nima xohlaymiz? Biz ham to'g'ri yo'lga qaytarib turishligini xohlaymiz. Va bizda maxsus politseyskiylar bor. Biz ularni kuratorlar deymiz. Politseyskiylar siz dars o'tkazib yordingiz, kirmadingiz, hol ahvol so'rashadi. Like what happened? Like you didn't participate in the class. Nima bo'ldi? Darsga kirmadingiz. 3 marta kirmaganingizdan keyin siz уже nazoratdan chiqarib uncontrolled groupga o'tkazilasiz va bu sizni anaqangiz bilan bo'ladi, confirmationingiz bilan bo'ladi. Ya'ni politseyskiyning vazifasi xuddi policeman bo'lib, tepangizda nima bo'ldi, nima qo'ydi, o'sha ishingizni nimaga kech topshirdingiz yoki o'sha ishingizni nima uchun topshirmadingiz va kursni boshida siz oyingizni yoki adingizni ba'zida married bo'lgan couplelar they also share with your husband or wife's number. Agar men shuni qilmasam xotinimga aytib bering. Shuni qilmasam erimga aytib berasiz degan. Ya'ni sizga mas'ul bo'lgan inson bilan ham bo'lishasiz. No, bu уже oxirgi measure hisoblanadi, oxirgi chora hisoblanadi. Ya'ni sizgacha dasturchasiz qila olmadik va endi external pressure ni ishlatishga to'g'ri keladi degani. No, ko'p holatlarda bizda shu vaziyatgacha bormaydi. Talabalar уже anglaydi, aytgandek psixologik elementlar ham aralashgan. Anglash orqali menga o'zi bu narsa nima kerak degan narsa bilan yondashgandan keyin talabaga уже ortiqcha motivatsiya kerak emas. Chunki siz shu motivatsiya knopkasini yoqishni o'rgangan bo'lasiz. Endi kurs ichidagi tizim, masalan, seshanba, payshanba, shanba kunlari maska dars o'taman. Yana bitta narsa muhim, darslar haftada 5 marta, ba'zi haftalarda bo'lsa 6 marta bo'ladi. Sizda har bitta inson bilan, har bitta talaba bilan 3 ta inson ishlaydi. 3 ta inson ishlaydi. Undan tashqari bonus tariqasida sizda speaking club, writing klublari ham bor. Speaking clubni mana oxirgi IELTS Pro'da bizda speaking monsterimiz borlar. Biz ularni Superman deymiz, Mr. Rashod. 3 soatlab, masalan, 8 da kiraman, speaking club boshlangan bo'ladi. 12 da I go to bed and I still see people are answering questions and they are participating in a speaking club. Ya'ni shunchalik jonini fido qiladigan ustozlardan tashkil topgan komandam borligidan juda ham faxrlanaman. O'quv dasturi bilan sizlarni tanishtirib chiqdim. Bonus modullar bilan ham tushuntirdim. Kursda o'rganadigan narsalarimiz juda ham ko'p. Hammasini bittada tushuntirib bera olmadim va eng muhimi menga birinchi ishonch bildirgan odamlarni har doim qo'limdan kelgancha rag'batlantirishga, motivate qilishga harakat qilaman. Va shu sababli hozirda mana videoni ko'rib, tushunib, bu tizim to'g'ri keladigan odamlar kursga yozilishga qaror qilishgan bo'lsa, ular uchun maxsus sovg'am bor. Hoziron ro'yxatdan o'tganlarga mana bu videoni pastida description qismida sizga ro'yxatdan o'tish uchun link qoldirilgan bo'ladi. O'shani ustiga bosib ro'yxatdan o'tasiz. Sizlarga bermoqchi bo'lgan bonus sovg'am bu qaysidir ma'noda xazina hisoblanadi. Treasure hisoblanadi. Chunki bizda общий 5 ta IELTS Speaking Pro marafoni bo'lgan va bu marafon masalan qiymati kamida 1,5 million turadi. Va ichidagi qiymat menimcha bebaho. Men uchun bu narsa bebaho hisoblanadi. Chunki 17 yil ichida o'sha aytganimdek checklistlar, hamma kerakli sizga speakingdan 8 olishga yordam beradigan iboralarning ro'yxati, logo metodi orqali sizga tushuntirib bergan hamma bugungi metod va texnikalarga tayangan holda yig'ilgan baza hisoblanadi. Bu bazani o'zidan foydalanib turib, bemalol speakingga kirib, agar hamma aytilgan narsalarni qiladigan bo'lsangiz, 8 ball olishingiz mumkin. 100 dan ortiq o'zimiz 8 plusli javoblarim ham bor va u yerdagi savollar hali ham aktual. Mana shu katta kanalimga qo'shilish dostupini sizlarga sovg'a qilmoqchiman. Xazina kanaliga dostupdan tashqari men sizlarga yana boshqa bonus tayyorlab qo'yganman. Biz bilamizki, IELTS ga 8 olishga tayyor bo'lgan talaba ham ba'zida borib imtihondan 7 yoki 6,5 ball olib chiqadi. Keyingi meni qiynagan pedagog sifatida meni qiynagan savol aynan shu bo'lgan. Nima uchun talabalar tayinlanadi, tayyorman deb kirishadi-da, lekin past ball olib chiqishadi. Yoki mock testlarda baland chiqadi, haqiqiy imtihonda past chiqadi. Nima uchun bu yo'lni hamma ham oxirigacha bosib qo'ya olmaydi kabi psixologik savollar. Va tushunib yetganmanki, faqatgina IELTS ni o'zini tushuntirib, IELTS dagi texnikalarni tushuntirib
katta natija qilib bo'lmaydi. Bu yerda miya bilan ham ishlash kerak. Va sizlarga bonus tariqasida bugun kursga yozilishga decide qilgan, qaror qilgan talabalarga ikkinchi katta sovg'am bilan bo'lishmoqchiman. Bu ham bo'lsa psixologik kurs. U yerda biza diqqatni bir joyga yig'ish, diqqat o'zi nima uchun diqqatimizni yo'qotamiz, fokusni regain qilish haqida lecture bo'ladi. Har qanaqa maqsadingizga, mana hayotdagi academic goalsmi, private lifedagi goalsmi, career goalsmi, 2 baravar tezroq erishishi texnikalarini ilm fan bilan tushuntirishga harakat qilaman va IELTS jarayonida mindsetingizni qo'rquv va hayajondan tozalash haqidagi darslarimiz ham bo'ladi. Endi qarang, sizga mana berayotgan oxirgi 2 bonusimni o'zini oladigan bo'lsak, bularni bemalol olib, alohida psixologiya bo'yicha kurs qildim deb masalan sotishim mumkin edi, to'g'rimi? Psixologik kurs, agar IELTS ga tayinlayotgan bo'lsangiz, mana shu psixologik kursdan o'tishingiz kerak edi. Chunki biz уже allaqachon tushundik. Qo'rquv bu psixologik condition hisoblanadi. Va uni biz IELTS readinglarni, listeninglarni qilib yenga olmaymiz, to'g'rimi? Yoki men o'zi nima uchun IELTS ga tayinlanyapman, nima uchun men shu universitetga kirishim kerak, magistratura bosqichi menga nima kerak? Ya'ni psixologik maqsadlarini anglamagan inson u tomonga qarab yura olmaydi degani. Bu narsa alohida o'zi ham kurs bo'lishi mumkin edi. Yoki yana bo'ldi, IELTS speaking marafonini e'lon qilyapman va boshlang'ich narsa 450 mingdan deb u narsani ham alohida marafon sifatida sotishim mumkin edi. Lekin bitta haqiqat bor. Sizga tushuntirib bergan mana shu hamma narsani birgalikda yiqqanimizda bizda tizim mavjud bo'ladi va tizimli tayinlanganimizda o'sha xoh biz 7 olmoqchimizmi, 8 olmoqchimizmi, o'sha yo'lga adashmasdan yetib borishimiz mumkin. Aynan shuning uchun ham mana shu darsni oxirigacha ko'rgan, menga ishonch bildirgan, kursga yozilishga qaror qilgan talabalarga mana shu bonuslar bilan bo'lishib, ularni xursand qilmoqchiman. Kursga qanaqa qilib yozilsam bo'ladi degan savol sizda tug'ilgan bo'lsa, unda hozir tushuntirib beraman. Siz mana shu videoni pastida kommentariya qismida havola turgan bo'ladi, link turgan bo'ladi. Link ustiga bosasiz va havola sizni maxsus pejga olib boradi. U yerda 2-3 ta savol bor, ularga javob bersangiz bas. Va bizda IELTS bo'yicha mutaxassislarimiz bor. Masalan, bu videoni ko'rganingizdan keyin kurs haqida tezroq tushuntirishga harakat qildim, lekin ba'zi bir savollaringizga siz javob topmagan bo'lishingiz mumkin. Qanaqa levelda bo'lishim kerak? Agar yozda kiradigan bo'lsam, qishda kiradigan bo'lsam va boshqa savollar sizni qiynayotgan bo'lsa, bu savollaringizga ham bizani IELTS mutaxassislarimiz, menejerlarimiz siz bilan bog'lanib, hamma savollaringizga kurs bo'yicha javob berishadi. Endi siz hozir so'rashingiz mumkin, Barnopa, videoni boshida aytdingiz, bizga bepul darslik bermoqchi edingiz. Qanaqa qilib 6 li javoblarni 8 li javoblardan farqlash mumkin? Shu haqida dars beraman degandingiz deb o'ylayotgan bo'lsangiz, shoshilmang, bu narsani men unutganim yo'q. U video darslikni ham siz pastdagi havola orqali, ro'yxatdan o'tish orqali olishingiz mumkin. Umid qilamanki, bu video darslik sizga foydali bo'ldi va menga juda ham qiziq. 8 ta qadamdan qaysi biri sizga yengillik bo'ldi va qaysi birini albatta sinab ko'rmoqchisiz. Biz ham hozir bahonada active reformulation qilyapmiz. Comments qismida yozib qoldirishni unutmang. Sizlar bilan esa keyingi darslarda ko'rishamiz.